uni laqabi yalangto'sh unvoni esa bahodir bir ming olti yuz o'n to'qqizinchi yildan boshlab esa bugungi kungacha saqlanib qolgan dunyoga mashhur registondagi sherdor madrasasini qurishniimomqulixon hatto bir ming olti yuz o'n birinchi yilda unga qarshi harakatni amalga oshirgan holatda hokimiyatni egallaydi ali muhammad qarshida ov shikor bilan band bo'lgan vaqtda buxoroda hokimiyatni o'z qo'liga olishga muvaffaq bo'ladi hatto mana abdullazizxon davrida keyingi davrda bo'lsa ham abdullazizxon davrida farmon chiqariladi farmonga binoan har ellik tanob yeri bo'lgan har ellik tanob yeri bo'lgan zamindor deydi qo'shin uchun bitta miltiq sotib olib bersi termiz badoqshon hammasi alohida alohida harbiy qo'shin sifatida yetib kelmagan aksincha ularni hammasi baliqga to'plangan baliqga birikkan va o'zida o'sha davrdayoq o'zini qobiliyati tufayli yalang yalangtoshbahodir abdullaxonni e'tiboriga tushgan o'z davrini abdullaxonni e'tiboriga tushib abdullaxonni ko'rsatmasiga binoan harbiy ta'lim olgan ya'ni yalang yalangtoshbahodirni samarqandni o'z davri nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak ofarikent degan tuman No uh, yoki uh, shavdor degan tuman va mana shu tumanlarda katta miqdorda yer mulklari bo'lan sakkizta qul bor edi sakkizta qul o'sha qulni ketma ket terib qo'ydida deydi de nadir muhammad eng oxiriga borib to'qqizinchisi bo'lib turdi oh. do'stlar aziz obunachilar endilikda bizning kamtarin ijodimizni donat yordamida qo'llab quvvatlash imkoniyatiga egasiz buning uchun tirikchilik nuqta uz saytiga o'tib qurultoy loyihasini topishingiz lozim mehnatimiz ijodimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa marhamat bundan faqat xursand bo'lamiz xo'p barchaga assalomu alaykum bu qurultoy podkastining navbatdagi soni biz bugungi qurultoyimizni ochiq deb e'lon qilamiz va aytib o'tish joizki bugungi podkastimiz boshqa sonlarga qaraganda o'ziga xos bo'ladi chunki oldingi podkastlarda biz nega tarixiy qahramonlarimiz haqida kinolar romanlar yo'q degan savolni ko'p tashlagan edik hattoki adashmasam deyarli har bir podkastda biz eldar aka bilan birgalikda bu savolga takroran va takroran murojaat qilamiz bugungi qahramonimiz yalangto'sh bi bahodir haqida yaqin kunlarda film suratga olindi to'g'rirog'i ushbu filmning taqdimoti navro'z arafasida bo'lib o'tishi kutilmoqda va ba biz qurultoy podkasti doirasida aynan mana shu taqdimotdan oldin bu tarixiy shaxsning kim ekanligiga oydinlik kiritish maqsadida bu shaxs haqida tinglovchilarimizga yetarlicha batafsil ma'lumot berish maqsadida ushbu mavzuni olib chiqishga qaror qildik yalangto'shbiy bahodir kim edi u qanday ishlar qilgan edi va nima uchun u bizning tariximiz uchun bu qadar muhim qolaversa bugun qurultoyning o'ziga xosligiga turtki bo'ladigan yana bir jihati bor ya'ni bugun studiyamizga kamtarona o'tovimizga yosh tadqiqotchi jumaniyoz aka sangirov uh, tashrif buyurdilar ustoz xush kelibsiz sizni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz va nazarimda avvalambor o'sha davr haqida tushunchaga ega bo'lsak maqsadga muvofiq bo'ladi chunki biz qurultoy doirasida shayboniylar haqida ko'p va ko'p suhbatlashgan edik lekin aynan mana shu mavzuning mantiqiy davomi sanalgan ashtarxoniylardan boshlab keyin o'sha tarixiy siymo tarixiga o'tsak nazarimda maqsadga muvofiq bo'ladi marhamat ustoz avvalom avvalambor assalomu alaykum sizlarni mana shunday uh, ajoyib uh, ilmiy uh, ilm fan vakillarini keng jamoatchilikka tanitish ularni qilayotgan ishlarini ko'rsatib borish uchun tashkil etgan mana shunday ko'rsatuvlaringiz bilan tabriklayman ra mana, de, uh, Ve, uh, mana, geki, mana una o'sha ko'rsatuvlaringizni rivojini tilayman rahmat va men ham juda ham xursandman nimagaki mana shunday ko'rsatuvni bir ishtirokchisi bo'ldim Uh -huh. yuqorida to'g'ri aytdingiz avvalo yalangtosh bahodirni shaxsiyatini bilish uchun uni kim ekanligini anglash uchun avvalo o'sha davrga bir nazar tashlash kerak chunki bunday shaxslar uh, davr nuqtai nazaridan ham yetiladi uh -huh. yalangtosh bahodirni ko'zga ko'ringan siyosiy javhaga kirib kelgan davri asosiy davri bu ashtarxoniylar sulolasi davriga to'g'ri keladi ashtarxoniylar sulolasi o'zbek davlatchiligi tarixida bir yarim asr hukmronlik qilgan sulola ya'ni bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yilda shayboniylarni eng ko'zga ko'ringan vakili abdullaxon vafotidan so'ng taxtni abdulmo'min o'g'li egallaydi lekin abdulmo'min otasi singari davlatni boshqara olmaydi ya'ni tez orada u o'ldiriladi uni o'limidan so'ng o'zaro ichki urushlar juda judayam ko'payadi ya'ni hokimiyat uchun o'sha kurash kuchayadi ana shunday sharoitda yetakchi sulola vakili sifatida ashtarxoniylar ko'zga tashlanadi endi ta'kidlab shu yerda aytish kerak ko'pchilik tadqiqotchilar bu sulolani um, ashtarxoniylardan tashqari boshqa nomlar bilan ham ataydi jamoatchilik ham buni yaxshi biladi misol uchun eronda joniylar deb atashadi yoki bo'lmasa turkiyada to'qay temuriylar deb atashadi mm -hmm. bu ham o'sha qiziqda bu sulolani bunday nomlanishiga mana shu yerda shu o'rinda shunga ham bir izoh berib ketadigan bo'lsak o'z davri manbalarida bu sulola joniylar jonubekiylar deb ataladi ashtarxoniylar sulolasi davrida yozilgan manbalarda jonubekiylar jumlasi bilan uchraydi misol uchun dasturul muluk asarida mana shunday jumla bor abdulaazizxon jonubekiylarga joniylarga munosib bo'ldi mana shu sulola vakiliga munosib sulola vakili bo'ldi degan jumla keltirilgan keyingi davr manbalarida ko'p o'rinda ashtarxoniylar nomi bilan tilga olib ketiladi ayniqsa mang'itlar davrida ko'p tilga olingan shu nuqtai nazardan manbalarda o'sha mang'itlar davri manbalarida ashtarxoniylar nomi ko'p qo'llanilganligi keyingi tadqiqotlarda bu nomni o'sha keng iste'foda ya'ni o'sha foydalanishda davom etganligi bu sulolaga nisbatan ashtarxoniylar nomini ko'p qo'llanishiga sababchi bo'lgan o'zi aslida bu sulolani o'sha mm -hmm. birinchi asoschisi yuqorida aytganimdek mo'min o'limidan keyin o'zaro ichi urishlar natijasida shayboniylarda munosib nomzodning yo'qligi va o'sha davrdagi hukmron doira vakillari e, mana shu sulola vakillarini qo'llab quvvatlaganligi xususan bu sulolani ilk vakillaridan biri yor muhammadni o'g'li jonibek sultonni qo'llab quvvatlaganligi va jonibek sultonni nomidan bu sulovlar bir ming olti yuz birinchi yilda hokimiyat taxtiga kelgan bo'lsa ilk tangani zarb qilinganligi jonibek sultonni nomidan zarb qilingan ilk tanga va xutba ham jonibek sultonni nomiga o'qilgan birinchi xususan muhammad tolibni asari bor matlabu tolibin degan asar o'sha davrda mashhur asar ya'ni jo'ybor xo'jalariga bag'ishlanadi shu shu asarda shunday jumla keltiriladi sulolani bir ming olti yuz birinchi yilda hokimiyat taxtiga boqib muhammad chiqsada o'zini otasini xon qilib ko'tardi qayerda yig'ilishlar bo'lsa kengash bo'lsa o'sha kengashda taxtda jonibek sulton o'tirardi va jonibek sulton uh, <coughs> to o'limigacha uh, rasman xon sifatida ko'tarildi xon sifatida bo'ldi deyiladi umuman bu sulola yuqorida aytganimizdek bir ming olti yuz birinchi yilda hokimiyat -huh. tepasiga keldi birinchi tanga xutba jonibek sulton nomiga o'qildi va bir ming yetti yuz qirq yetti bir ming yetti yuz qirq yetti amalda bir ming yetti yuz ellik uchinchi yil rasman yakunlandi bu ashtarxoniylar sulolasi va mana shu sulola nafaqat bu davrda hukmdorlar balki yuqorida aytganimizdek ko'zga ko'ringan davlat arboblari ham bu sulola davrida yetishib chiqdi ulardan biri yalangtosh bahodir <coughs> <coughs> demak boqi muhammadxon bir ming olti yuz birinchi yildan boshlab amalda hokimiyatda bo'lgan to'g'rimi <coughs> albatta chunki otasi rasman taxtga o'tirganda uni oddiy maktab darsligidan ham bilamiz demak uni taxtga o'tirishi ko'proq o'sha bir sulolaviy davomiylikni ta'minlash uchun bo'lgan ekan jon muhammadxonni taxtga o'tirishi boqi muhammadxon esa amalni boshqargan ekan mani tushunishim bo'yicha otasini vafotigacha boqi muhammad hokimiyatni amalda o'z qo'lida ushlab turgan va keyin to vafotigacha o'sha otasi vafotidan keyin to bir ming olti yuz beshinchi yilgacha hukmronlik qilgan nima buni so'rashimga ham sabab shuki mana siz aytdingiz mashhur ancha kuchli davlat arboblari chiqqan ashtarxoniylar davrida dedingiz shulardan birinchisi manimcha o'zi boq muhammadxon bo'lsa kerak u qisqa muddat hokimiyatda bo'ladiyu lekin zamondoshlari aytadiki juda bir harakatchan inson bo'lgan deydi juda qat'iyatli bo'lgan deydi va uh -huh. hattoki safaviylar bilan jang qilib g'alaba qozongan samarqandda g'alaba qiladi undan keyin adashmasam balxni ushlab qoladi safaviylarga qarshi jangda juda yaxshi sarkarda yaxshi diplomat bo'lgan deyishadi lekin nimadir sabab bilan qisqa muddat hukmronlik qiladi erta o'lim tufayli uh -huh. lekin uh, nima deydi boqi muhammadxon o'zi qisqa muddat bo'lsa ham yorqin shaxs bo'lganda shu manbalarga ko'ra qisqa muddatda ko'p ishlar qila olgan bizni davrda endi uni yaxshi tanishmaydi uh -huh. asoschisi sifatida umuman bilasiz o'n yettinchi o'n sakkiz u asrlarga munosabat bizada sal boshqacharoq ya'ni yirik shaxslar bo'lmagan degan bir qarash o'rnashib qolgan aslida u davrda ham yirik shaxslar bo'lgan shunchaki ularni faoliyat doirasi torroq bo'lib qolgan chunki mintaqani o'zi biroz yolg'izlanib qolgan qolaversa bilishim bo'yicha ashtarxoniylar davrida safaviylar bilan kurash juda og'ir kechgan safaviylar bilan juda ko'p jang qilingan boqu muhammadxon boshlab bergan bo'lsa undan keyin abdulazizxon ham imom qilixon ular ham janglar olib borganda shu erondan mag'lub bo'lib ba'zida g'alaba qozonib ancha faoliyat doirasi torayib qolgan bir sulola degan tasavvur bor ko'pchilikda de, va manda ham lekin kim bilsin balki mana tadqiqotchilarimiz bor o'rganyapti e, balki biz bil, bilmagan bir jihatlari bordir deylik shayboniylarni ham ancha past baholash holatlari ko'p shu bilan birga mana o'zimiz suhbat qilib qurdik tadqiqotchilar bilan va ma tadqiqot manba titkiladik ko'rdikki aslida shayboniylar juda mm -hmm. kuchli sulola bo'lgan katta yutuqlarga erishgan umuman musulmon dunyosidagi to'rtta kuchli davlatdan birini qurgan shshtarxoniylarda ham balki shunaqa holatlar bordir mm -hmm. tadqiqotlardan bilamiz yuqorida juda yam to'g'ri aytdingiz uh... avvalo bu sulovlaga nazar tashlaydigan bo'lsak e, ko'pchilik e, o'ylaydi mana ijtimoiy tarmoqlarda yoki bo'lmasa umuman jamoatchilik fikri ham shunaqaki sulovla davri ko'p urushlar bilan o'tgan o'zaro urushlar ichki urushlar tashqi urushlar to'g'ri sulovla davrida urushlar bo'lgan lekin bu urushlar <coughs> butun bu bir bir yarim asr davrini to'liq qamrab olmagan <coughs> endi bu jamoatchilikda bunchalar ko'p bunaqa fikrni uyg'otganligini bir nechta sabablari bor mana keling shu bir omil haqida gapiraylik misol uchun uh, bu sulola bo'yicha sulola davri tarixi bo'yicha keng tarqalgan asarlar bor shulardan biri tarixi muqimxoniy ha mashhur asar yoki bo'lmasa xivada yaratilgan abulg'oziy bahodirxonning shajarai turk asari mana shu asarlarga qaraydigan bo'lsak bu asarlarda um, ko'proq urg'u uh, hukmdorlarni harbiy faoliyatiga qaratilgan ya'ni hukmdorlarni yurishlari birgina abulg'oziy bahodirxonni harbiy yurishi abdullazizxon davrida abdullazizxon ashtarxoniylarni ko'zga ko'ringan vakillaridan biri bir ming olti yuz qirq beshinchi yilda hokimiyat taxtiga kelgan va bir ming olti yuz sakson sakson birinchi yilda taxtdan ketdi haj safarini amalga oshirdi endi o'sha davrda abdullazzxon davriga qilgan yurishlari haqida axborot beradi yoki tarixi uqumxoniy judayam mm keng tarqalgan -hmm. o'z davridayoq yevropaga ya'ni mang'itlar davridayoq yevropagacha o'sha uh, kirib borib yo'llarda tarjima um, qilingan o'sha asar hisoblanadi va bu asarni ham ochib varohlab ko'rsangiz ko'proq urg'u nimaga qaratilgan ko'proq urg'u o'sha hukmdorlarni urushlariga tashqi dushman bostirib kelyapti safabiylar ularga qarshi kurash yoki ularga o'sha hududlarga bosqin yoki yuqorida aytganimdek abdullaasxon davrida abulg'oziyxonni yurishlari harb ishiga va harb ichiga mana shunaqa harbiy jarayonlar endi bunday asarlar asarni keng tarqalishi albatta shundagi ma'lumotlarni yuzaga chiqishiga olib keladi tadqiqotchilar o'shanga ko'proq urg'u beradi shular olib chiqadi endi buni o'sha olib chiqishi albatta nimaga ko'proq sulola davrida mana shu jihati yoritildi demak o'qigan odam shu ma'lumotlarni oladi Mm -hmm. ularda mana shunaqa tasavvur paydo bo'lishi tabiiy ha ya'ni manbadagi urg'u tufayli tinimsiz urush degan tushuncha hosil bo'li albatta man bitta omilni aytyapman bitta omili shu aslida agar biz boshqacharoq qaraydigan bo'lsak misol uchun birgina misol nadir muhammad juda mm -hmm. qisqa hukmronlik qilganda abdulazizxoni otasi albatta bir ming olti uh, yuz qirq ikkinchi yilda hokimiyat taxtiga kelgan imom qulixondan keyin bir ming olti yuz qirq beshinchi yilda hokimiyatdan ketdi ya'ni isyon sodir bo'ldi endi ko'pchilik uh, bu davrda nadir muhammadni faqat hokimiyatga kelib hmm. ketganini biladi uni qilgan ishlari boshqalar haqida yetarlicha axborot uh, yo'q o'sha uh, uh, ilmiy jamoatchilik uh, ya'ni o'sha keng jamoatchilikka uh, nima uchun chunki uh, bu nadir muhammad davri faoliyati yoritib bergan manbalarni juda ko'pchilik ya'ni harbiy harakatlari emas uh, aksincha boga boshqa qilgan ishlari haqidagi yoritib berilgan manbalarni ko'pchiligi hali tarjima qilingani yo'q keng jamoatchilikka to'liq e'lon qilingani yo'q bitta <imitation> misol keltiraman nadir muhammad davriga oid risolai darbayoniy asosiy binoi balx degan asar bor balix shahri binolariga bag'ishlangan ar bu asar aynan nadir muhammad davrida yozilgan asar va o'sha asarni ochib sharshonosiintutda saqlanadi yagona nusxasi bu asarni ochib qaraydigan bo'lsangiz nadir muhammadni baliqda amalga oshirgan bunyodkorlik ishlari keltirildi bir yana misol baliq shahri baliq qal'asi va uni atrofini obodonlashtirish uchun besh yuz mingga yaqin ko'chat o'tkazildi deyiladi daraxt o'sha ko'chatlar o'tkazildi deyiladi xuddi shunaqa o'sha misollar asarda juda judayam ko'p keltiriladi yoki ajoyib tobaqot aari man mana shu o'sha misolda aytyapman yuqorida mana boqi muhammad haqida ham aytdingiz boqi muhammadni ham qisqa hukmronlik qilsa ham qurilish amalga oshirgan bu shaxs ham birgina samarqandda ark qurdirgan bu shaxs nusxai zeybo'yi jahongiriy asari bor bu hali asar o'zimizga tarjima qilingani yo'q qo'lyozma holda albatta qo'lyozma holatida qayta nashr bor lekin bu fors tilida va bu o'sha nusxa zeboyi jahongiriy asarida shu ma'lumotlar o'sha keltirilgan boyagi ark o'sha qurilish jarayonlari haqida man aytmoqchimanki hali bu davr bo'yicha ko'pchilik asarlar borki bu asarlarni qo'lyozma holatida fors tilidan tarjima qilib tadqiqotlarga tortish kerak va bu sulola davriga nisbatan munosabatni o'zgartiradi yana bir o'sha qo'shimcha aytaman nafaqat bu holat balki yana bir shaxs mana yalangtosh bahodir haqida mana o'sha boshlaymiz hozir shundan oldin shu, shu davrda yashagan yana bir shaxs bor bu nadir nodir mirzo devonbega hmm. bu shaxs ham o'z davrida o'ndan oshiq uh, imoratlar qurgan eng mashhurlar labi hovuzni bilamiz hmm. yoki bo'lmasa boyagi xo'ja ubaydulla qahror oldidagi nodir devonbegi madrasalarni o'sha bilamiz bu madrasalardan tashqari ham uni qurganir imoratlari qancha bunga oid bo'lgan o'sha manbalar ham bor mm, ya'ni keltirilgan man aytmoqchimanki bu davr mana shu jihati bilan ham alohida xarakterlanadigan mm, davr hisoblanadi qiziq ma'lumot mm. <sab> bo'ldi <opened> aslida man ham bilardim ya'ni shu davrda yashagan hukmdorlar va ba'zi bir shaxslar ancha bunyodkorlik ish qilgan ancha foydali ishlar mm. yeah. qilgan lekin rostdan umuman tarixchilikda urush janglarga e'tibor kattaroq masalan subbonqulixon ham en tarix yozilganda asosan urushlar yoritiladi mana yuzlar qo'zg'oloni hatto bizada filologiyada ham subponqulixon desa birinchi ha turdi farvog'iy deyishadi <laughs> turdi farvog'iy uni yomon ko'rgan unga qarshi hajm yozgan va hokazo shunaqa mm -hmm. bir salbiy obraz bo'lib qolgan lekin qilgan ishlarini bundoq no o'qib ko'rsangiz masalan tibbiyot muassasasini qurdirgan shifoxona madrasalar tibbiyotga oid turkiy tilda kitob yozgan ilmiy asar u davr uchun ancha noyob manba <shukone> ancha ma'rifatparvar odam bo'lganda xullas suhbatlar jarayonida ko'ryapmizku bir shaxsga baho berishda işte, ortiq darajada salbiy baho berib beriorilgan masalan boburni ko'taramiz deb shayboniyni yomonlashgan turdi farog'iyni ijodini olib chiqamiz deb debqg'i yomon yomon ko'rsatib qo'yishgan va hokazo lekin mundoq ilmiy tomondan suhbat qilyapmiz ustozlar bilan tadqiqotchilar bilan ular aytyaptiki yaxshi ishlari ko'p o'zi yomon odam bo'lmagan deyapti shu endi nima deydi kimdir antagonist bo'lishi kerak muhimi teskari tomonga ketib qolmaslik bir e'tiroz ham bo'ldi masalan aytishdiki siz o'sha olib chiqayotgan shaxslarga ko'p mehr ko'rsatib yuboryapsizlar <laughs> deyishdi <İşte, gülüyor> balki mehr shu paytgacha ko'rsatilmagani uchun bir o'zimizcha tarozi pallasini mm -hmm. tenglashtirishga harakat qilgandirmiz haqiqatdan ham lekin shaxsan o'zim tadqiqotchi sifatida u tomonni ham bu tomonni ham hisobga olish kerak deb o'ylayman umuman hayotda to'liq yomon to'liq yaxshi inson yo'q ayniqsa siyosatda o'zi taxt tepasida o'tirgan odam hech qachon farishta bo'lishi o'tmishda juda qiyin masala qolaversa jangi jadal qancha qon to'kilgan intrigalar bor yo'g'ida shuning uchun farishta qilib ko'rsatish niyatimiz yo'q shunchaki mana oradan o'tgan bir asrlar davomida bir xolisroq qarasak yaxshi ish ham bor masalan mm -hmm. qurilishlari kamida turizmga foyda keltiryapti mm -hmm. kamida bir me'morchilik yodgorligi sifatida bir qat ko'tarib turibdi shu jihatlarni ham hisobga olish kerak endi mani hozir qiziqtirib qolgan narsa qarang bunyodkorlik haqida gapirilsa ko'proq nima haqida gapiramiz masjid madrasa saroylar bozorlar qurdirilgani aytiladi lekin hozir daraxt ekilgani aytilyapti ko'chat o'tkazilgan mm -hmm. yaxshi tajriba <laughs> ayniqsaqqatanham <laughs> bugun bugungi kun uchun bir aktual aktual buni namuna qilib ko'rsatsa ham bo'ladi man hech eshitmagan ekanman to'g'risi balki e'tibor bermagandirman chunki hukmdorlar bog'lar qurdirganini bilaman tabiiy bog' qurgandan keyin daraxt ektirishgan shu narsaga e'tibor bermagan ekanman hozir alohida aytilganiga ha demak o'tmishda ham faqat bino qurish emas ya'ni ko'kalamzorlashtirishga ham bor r ekologik idrok deydiku ha shu jihati ham bo'lgan ekan menga hmm. yoqdi bu ma'lumot endi <coughs> endi boya urushlar haqida gapirdingiz muhim manbalardan birini aytdingiz muhammad yusuf yusufmushini tarix muqimxoniy <coughs> asari uni man o'zim o'qib chiqib ashtarxoniylar haqida ancha tasavvurga ega bo'lganman adashmasam u ko'proq baliq haqida chunki muallif baliqda yashagan balq u paytda asosiy viloyatlardan biri bo'lgan valiyaxtlar o'tirgan shunaqa bo'lganda keyin xuddi shunga o'xshagan yana bir asar bor tarixiy asar o'sha ham manga ancha tushuncha bergan malik shoh husayn u endi eronlik muallif isolnomasi bor o'shanda safaviylar nuqtai nazaridan yozilgan ya'ni <laughs> safaviylar tinimsiz jang qilyaptida o'sha jarayonlar yoritilgan u yoqda ham tinimsiz urush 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 lekin endi mani diqqatimni tortgan jihati u yoqda ham juda ko'p tilga olinadi o'zbeklar o'zbek jangchilari e, chig'atoy jangchilari va xususan yalangto'shbi ham ko'p tilga olinadi shundan bildimki ya'ni jiddiy raqib bo'lgan ekan ular safaviylarga juda katta e'tibor qaratib ko'p jang qilishgan zotan hozir tushunishim bo'yicha biz mana o'sha davr haqida bir tushunchaga ega bo'ldik ya'ni mana bunyodkorlik ishlari va asta sekinlik bilan mana shu davrning qahramonlaridan biri yalangto'shbe bahodirga yetib keldik marhamat ustoz albatta yalangtosh bahodir sulolani eng ko'zga ko'ringan arboblardan biri chunki bekorga bir emas mana bugungi kunda ham uni berib ketgan bizni o'sha xalqimizga o'sha berib ketgan ishlari o'sha mana hozirgacha hozirgachameros bo'y bastini o'sha ko'rsatib turibdi o'zini bo'y bastini ko'rsatmoqda va bizga o'sha juda katta ham moddiy jihatdan ham ma'naviy jihatdan juda katta o'sha foyda keltirmoqda buni o'sha inkor qilib bo'lmaydi yalangtosh bahodir shaxsini chuqurroq bilish uchun avvalo uni bolalik davriga nazar tashlash kerak yalangtosh bahodir bilamiz nurotada dunyoga kelgan bu dunyoga kelishi shayboniylar davriga to'g'ri keladi endi shu o'rinda bu shaxsni ismiga ham bir e'tibor berishimiz kerakda biz yalangtosh bahodir nomi bilan bilamiz mm -hmm. uh, ko'pchilik jamoatchilik ham shu nom bilan biladi yalangtosh bahodir uni uh, bu <coughs> yalangtosh bahodirni yalang tosh bu uni laqabi mm -hmm. uh, taxallusi laqabi uh, bahodir nomi esa bu unvon mm -hmm. o'z davrida janglarda jasorat ko'rsatgan shaxslarga bahodir unvoni berilgan demak yalangtosh uni laqabi bahodir unvoni uning ismi nima unda degan savol tug'iladi tabiiy buni ismi haqida ko'pchilik fikrlar borda yoqqa bu yoqqa o'sha oli boradigan o'sha fikrlar bor va shularni anig'ini o'sha birinchi keltiraman xatoy bahodir bu ma'lumot uh, bahrul asror asarida keltiriladi mahmud bibn vali mahmud ibn valini bahrul asror asarida uni ismi xatoy bahodir ekanligi keltiriladi va ta'kidlab aytib o'tishim kerakki ko'pchilik tadqiqotchilar yoki ilmiy jamoatchilik nizomiddin yalangdosh bahodir deydi qabri toshiga yozilganmidi bu versiya adashmasam qodir o'sha bahodir deydi bu bu bularni hammasi bu ismga o'sha qo'shiladigan rutbalar ya'ni yalangtosh bahodirnida mul mulklariga oid bo'lgan hujjatlarni o'qisangiz nizomiddin so'zi o'sha qo'shiladida bu hujjatchilikda o'sha xos bo'lgan o'sha xususiyat amirlarga nisbatan qo'llanilgan shunaqa o'sha xususiyat shuning uchun ham ko'pchilik bu o'sha rutbani uni ismi misolda o'sha ko'radi yo'q aslida uni ismi xato o'sha bahodir o'sha keltirilgan keltirilganxt bahodir uni laqabi yalangtosh unvoni uh, esa bahodir mm -hmm. yalangtosh bahodir endi bu shaxs ismi uh, bilan murojaat qilsak xatoy bahodir uh, taxallus bilan murojaat qiladigan bo'lsak yalangtosh o'sha bahodir uh, nurotada dunyoga kelgan uni otasini ismi boyxo'ja otasi mm -hmm. uh, otas haqidagi ma'lumotlar juda yam kam lekin uh, biz ismini uni nurotani hokimi ekanligini bilamiz shu vaqtgacha ko'proq bu ma'lumotlar hujjatlarda kelgan mm -hmm. yalangtosh bahodir ibn boyxo'ja mm -hmm. ya'ni bu yerda o'sha ibn uh, o'g'li ma'nosini o'hda beryapti mm -hmm. yalangtoshni bolaligi nurotada o'tadi uh, otasini uh, yirikzodagon ekanligi albatta unga ijobiy ta'sir ko'rsatgan yana bir omilni ham inobatga olish kerak yalangtosh bahodir bir ming besh yuz o'n beshinchi yuz yillikning yetmishinchi yillarida dunyoga kelyapti va o'n beshinchi yuz yillikning yetmishinchi yillari bu shayboniylar sulolasi hmm. davriga to'g'ri keladi ya'ni o'n oltinchi yuz yillikning to'g'ri uzr o'n oltinchi yuz yillikning yetmishinchi yillarida dunyoga kelyapti va bu shayboniylar sulolasining eng ko'zga ko'ringan vakili abdullaxon davriga to'g'ri keladi hmm. bolaligi abdullaxon hukmronligi davrida o'tgan bilamiz abdullaxon mamlakatda tinchlikni ta'minlagan qo'shni hududlarni ya'ni boya aytganimizdek amir temur uh, misoli katta o'sha hududlarni egallab shayboniylarni o'sha jipslashtirgan hukmdor uh, va mana shu davrga to'g'ri keladi uh, va bu ham yalangtosh bahodirni fikrlashiga qarashiga ijobiy ta'sir ko'rsatgan uh, va sharq uh, xalqlariga xos bo'lgan xususiyatda maktab madrasa ta'limini olgan va o'zida o'sha davrdayoq o'zini qobiliyati tufayli yalangtosh bahodir abdullaxonni e'tiboriga tushgan o'z davrida abdullaxonni e'tiboriga tushib abdullaxonni ko'rsatmasiga binoan harbiy ta'lim olgan ya'ni o'zini ilk bolalik davridagi ilk o'sha faoliyatlari faoliyatini abdullaxon hukmronligi davridayoq o'sha boshlagan bu shaxs lekin bu shaxsning uh, yorqin ko'zga tashlanishi ko'rinishi siyosiy javhada uh, ishtiroki uh, albatta ashtarxoniylar sulolasi davriga to'g'ri keladi mana yuqorida sulola haqida umumiy tasavvur olgandik uh, uh, yalangtosh bahodirni man endi o'sha ashtarxoniylar davridagi faoliyatiga to'liq o'taman uh, uh, uzr gapingizni uh, bo'layman ashtarxoniylar davrigacha u biron lavozimga erishganmi yo bir oddiy askar <laughs> yo bir kichikroq zobit darajasida qolganmi lba bo'yicha ma'lumot bormi manbalarda bu haqida ma'lumotlar uchraydi yuqorida aytganimdek abdullaxonni e'tiboriga tushishi va o'z navbatida unga dastlabki davrda samarqand viloyatiga qarashli kichik tumanlarni boshqaruvi tuman boshi mm -hmm. o'sha boshqaruvi berilishi ko'zga tashlanadi mm hozirgi -hmm. qaysi katta qo'rg'on o'sha hududlari bunga to'g'ri keladi unga mm -hmm. berilgan o'sha hududlarga aynan mana shu joylarda o'zini kichik tumanda o'sha boshqaruvchi sifatida siyosiy faoliyatini boshlagan kattaqo'rg'on vatqo'g'on hududlarida o'sha tomon albatta siyosiy jahaga keng doirada keng miqyosda kirib kelishi yuqorida aytgandek ashtarxoniylar davriga to'g'ri keladi bu ham qaysi hukmdor davrida dastlabki holati bu boqi muhammad davrida chunki muhammad yonida turib siyosiy uh, faoliyat yuritganligi uni uh, tinchlik o'rnatish yo'lida qilayotgan ishlariga yordam berganligi uh, haqida ma'lumotlar uchraydi va o'z navbatida uni uh, bir katta viloyatni boshqaruvchi sifatida uh, ko'zga tashlanishi vali muhammad davriga to'g'ri keladi ashtarxonizoda bo'lgan vali muhammad bir ming olti yuz beshinchi yilda hokimiyat taqtini egallagan a muhammadni ukasi bir ming olti yuz o'n birinchi yilda hokimiyatdan ketgan ana shu davrga to'g'ri keladi endi tabiiy savol tug'iladi qaysi voqea bilan bu jarayon sodir bo'ldi yani, nima turtki bo'ldi albatta nima turtki bo'ldi vali muhammad balx viloyatiga o'zini akasini o'g'li ya'ni din muhammad din muhammad kim izoh berib o'tadigan bo'lsam Uh, jonibek sulton yuqorida aytgan uchta farzandi bor borbri uh, eng kattasi din muhammad uh, undan keyingi o'rinda boqi muhammad undan keyingi o'rinda vali muhammad mm. endi din muhammad eronliklar bilan bo'lgan jangda mm. halok uh, bo'lgan va uni uh, undan ikkita farzand qolgan imom imomqulixon bilan nadir muhammad vali muhammad davrida ana shu din muhammad akasini o'g'li nadir muhammad balx viloyatiga hokim qilib tayinlanadi va balx viloyatiga hokim qilib tayinlangan hali yosh bo'lgan nadir muhammadga otaliq sifatida yalangto'sh bahodir be va ana shu davrdan boshlanadi endi otaliq mansabi qanaqa ekanligini bilamiz ya'ni shahzodalarni yonida agar shahzoda yosh bo'ladigan bo'lsa viloyat boshqaruv ishlarini amalga oshiruvchi shaxs vali muhammad ham bu yerda bekorga yalangtosh bahodirni bu hududga hokim qilib ya'ni otaliq sifatida yuborgani yo'q nadir muhammadga otaliq sifatida nima uchun degan savol tug'iladida sababi shunda mana yuqorida o'ziz ham aytib o'tdingiz balx eng muhim viloyatlardan biri buni bir nechta omillari bor man shulardan birinchisi siyosiy omil siyosiy omil sifatida safaviylar va hindistondagi boburiylarni bog'lovchi hudud ya'ni ya'n'shchegarasiga kelib qola chegara o'sha hudud bir tomondan boburiylar bilan chegaradosh bir tomondan safaviylar bilan chegaradosh safabiylarning albatta o'sha doimiy tazyiqi bo'lgan bu tazyiqni osha oldini oluvchi hudud baliq endi bu siyosiy strategik jihatdan muhim hudud endi iqtisodiy jihatdan qaraydigan bo'lsak baliq umuman ashtarxoniylarni ma'muriy tuzilishiga nazar tashlaydigan bo'lsak Uh, markaz buxorodan tashqari bir nechta yirik viloyatlar borda o'sha viloyatlardan biri bu baliq qaysi ma'nodaki uh, amidaryo amidaryo atrofi va amidaryodan janubdagi hududlarni hamma viloyati baliqga qarashli bo'lgan ya'ni baliqni o'zi viloyatlarga bo'lingan ha demak juda katta ma'muriy birlik bo'lgan ekan albatta bunga misol tariqasida yana keltirib o'taman nima uchun buni sababini ham keltiraman endi viloyatlarga ham ozgina to'xtab o'tay badaxshon xuttalon bu o'sha hududdan anqut va hokazo viloyatlar hozirgi afg'oniston hududiga qarashli viloyatlar barq orqali boshqarilgan hatto hatto mana ma'muriy tuzilishi bo'yicha tadqiqot natijasida shu narsani guvohi bo'ldik termiz viloyati ham termiz hududi ham mm. to ashtarxoniy ubaydullaxon davrigacha baliq viloyati mm. orqali boshqarilgan ya'ni termiz baliq viloyati orqali boshqarilgan baliqga qaragan ya'ni qaysi ma'nodaki mana barcha o'sha yuqorida aytganimizdek termiz quttalon badoxshonni barcha yumushlari dastlab baliqga to'plangan baliq orqali keyin buxoroga yuborilgan mm. misol uchun mm. soliq soliqlarni hammasi viloyatlardagi soliqlar baliqga birinchi to'plangan va baliq orqali buxoroga jo'natilgan yoki bo'lmasa harbiy qo'shin bilamiz harbiy harakatlar yuzaga kelsa har bir viloyat qo'shin berish kerak to'g'rimi endi termiz badoqshon hammasi alohida alohida harbiy qo'shin sifatida yetib kelmagan aksincha ularni hammasi baliqga to'plangan baliqga birikkan ya'ni o' har bir viloyatni belgilangan tartibi bor o'zi qo'shin berishi kerak bunga man hali to'xtalaman o'sha baliqga yetib kelgan baliqga kelib birlashib qo'shin birlashib undan keyin qolgan samarqand farg'onani o'sha qo'shni buxoroga kelib to'planib buxoro o'sha qo'shini bilan birga kelib undan keyin ular o'sha birlashib harakat qilgan h mobilizatsiyani tartibi bo'lgan ekan albatta o'ziga xos bitta o'sha tartib bor xuddi mana shunaqa o'sha tartibda bo'lgan man bu bilan nima demoqchimanki baliqni ham siyosiy strategik ham iqtisodiy jihatdan ahamiyati juda yam baland yana bir omilni keltiraman ashtarxoniylar sulolasini iqtisodini eng katta ta'minlagan omillardan biri bu tabiiy boyliklar tabiiy boyliklar bu davrda foydali qazilmalar ko'p qazib olingan va bu qazilmalarning ham salmoqli qismi baliq viloyatlarida bo'lgan baliga qarashli ya'ni, yani misol uchun badaxshon oh. badaxshondan qazib yeah. olinayotganlar yoki o'sha boshqa madanlar mm -hmm. bularni barchasi o'sha qazib olinganda baliqga olib kelingan hatto manbalarda shunday ma'lumotlar ham uchraydiki badixshon tarkibidagi ayrim tuman hokimlari hokimlar e, baliqga o'sha e, konlardan tushayotgan daromadni berishni bosh tortadi ya'ni kamomat aniqlanadi belgilangan muddatda o'sha borda o'shani jo'natib turish kerak kamomat aniqlanadi va bu o'sha kamomat tufayli ular o'sha hatto kamomatni yopaolmaganligi uchun qo'zg'olon ko'targan qo'zg'olon ko'targan o'sha bosh bo'lgan oha chunki katta kamomat bu foydali qazilmalar iqtisodiyotni ancha qismini qamrab olgan shunaqa o'sha ma'lumotlar ham keltiriladi man aytmoqchimanki endi bularni barchasi baliq orqali buxoroga yuborilgan demak baliqni har jihatdan bu davrdagi ahamiyati yuqori bo'lgan mm -hmm. va vali muhammad buni to'g'ri anglab tushunib yetgan ayniqsa vali muhammad davrida mana suloli endi hokimiyat taxtiga kelgan safaviylarni hamon tahdidi mavjud edi bu yerda yana bir omil borda buni ham inkor qilmasligimiz kerak nima uchun bu davrda safaviylarni tahdidi kuchli edi uh, ular bir vaqtlar boqi muhammad davrida hokimiyatni egallash jarayonida kurash olib borgan vaqtda boqi muhammadga qarshi qator shayboniyzodalar qarshi chiqadi muhammad albatta va uni o'sha jiyanlari endi ana shu safaviylar bilan birlashib hatto bostirib ham kera albatta albatta o'sha safaviylar huzuriga qochganda ular endi ular xurosonga ularni qo'yib qo'yib hokim qilib qo'yib qo'yib baliqga tahdid o'tkazib turgan mana shu omillarni barchasi vali muhammadni baliqni mustahkam ushlashga undagandi va yosh nadir muhammadga otaliq sifatida yalangtosh bahodirni tayinlaydi chunki yuqorida aytganimdek tajribaga ega bo'lgan abdullaxon undan keyin o'sha tajribaga ega bo'lib mm. ancha ko'zga ko'ringan mm. edi ayniqsa boqi mm. muhammad davrida ham o'zini ko'rsatgandi sadoqati tufayli bir qo'shimcha shu sababdan baliq hatto baliq xonligi deb yuritiladi bo'rivoy ahmedovni shu nomli tadqiqoti ham bor kattakon ya'ni baliq haqiqatdan hozir aytilgand juda katta birlik bo'lgan endi buxoroga bo'ysunganu lekin alohida xonlik darajasida bo'lgan deyishadi o'zini hujjatlar yuritilgan bali hokimi ko'pincha valiaxd bo'lgan juda katta nufuzga ega bo'lgan va baliq deganda hozirgi afg'onistondagi baliq viloyati mozor sharif tushunmaslik kerakda uni atrofidagi boshqa viloyatlar ham kirib ketgan katta hudud g'azna qunduz mm -hmm. tahor bog'lon badaxshon shu taraflar ham kirib ketgan juda katta hududgajda katta hudud mm -hmm. albatta yuqorida aytganingizdek haqiqatdan ham ayrim zodalar mana shunday strategik joyda hokim bo'lib yurgan vaqtda ya'ni qarang atrofda o'ndan oshiq viloyat bor viloyatni qo'shini baliqga to'planadi mm -hmm. bu qo'shin endi farg'ona samarqandni qo'shini buxoroga to'planadigan bo'lsa deyarli son jihatdan o'sha paytdashdarxoniylarda oltmish ming kishilik qo'shin mm -hmm, bo'lgan yeah. olmishmin umumiy oltmish ming kishilik qo'shin shuni deyarli yarmi baliqda to'plangan mm -hmm. endi o'sha bu to'planish bu harbiy jihatdan qudratini oshiryapti iqtisodiy omil bor shuning uchun ham ular tez tez qo'zg'olon ham ko'tarib turgan hukumatga o'sha qarshi tura olasizda shuncha o'sha kuchi bilan va o'sha vaqtlarda o'zini mustaqil xon sifatida atagan baliq xoni sifatida o'sha vaqtlarda yuqorida aytganingizdek o'sha baliq xonligi ham deb o'sha atalgan ya'ni markazga bo'ysunmagan vaqtlarda lekin boshqa vaqtlarda asosan markazga o'sha bo'ysunuvchi viloyat sifatida o'sha bo'lgan va boya aytganimdek boshqaruvni soddalashtirish uchun va yana bir misol keltiraman mana tadqiqot natijasida shu narsa bo'ldiki shu narsa aniqlandi imomqulxon davrida imomqulxon davrida boshqaruvni soddala ya'ni osonlashtirish uh, uchun xuttalon viloyatini boshqaruvi ham baliqga berilgan ha. balq viloyati orqali e, boshqarili boya aytganimdek bu janubiy qozoq tojikiston albatta albatta albat. chunki u yoqdan o'sha olib kelish u yoqdan o'sha qo'shni bilan kelish yo'l e, boyagi tog'li o'sha ta, hududlar orqali juda judaham o'sha mushkul shu nuqtai nazardan uni o'sha barq orqali boshqarish bu hududni juda ham o'sha e, qulay nadir muhammadga mana shu o'sha buxtalon viloyati boshqaruvini bergan nadir muhammad baliq viloyati hokimi mm -hmm. bo'lib turgan vaqtda e, man bu bilan yana o'sha aytamanki baliq e, boshqaruvni jihatdan haqiqatdan ham qulayda o'sha hududdan tayyor qilib hamma narsani yig'ib olib kelish demak va <laughs> <on, gülüyor> demak nadir muhammad nadirmuhammadxon baliqga tayinlangan bo'lsa va mm -hmm. uni yoniga yalang to'shbey qo'yilgan bo'lsa demak shu davrdaoq ancha nufuzi katta bo'lgan ekan qiziq bir uh, katta qo'rg'on tomondagi kichik tuman hokimi qandoq qilib uh, taloto'p paytda birdan sulolani yoniga kelgan <laughs> mm -hmm. ya'ni manimcha qanaqadir bir qiziq intrigali voqealar bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayman tasavvur qiling uh, har qalay buxoroda emasda to'g'rimi uh, shayboniylar qulagan paytda samarqandga yaqinroq hududda bir tuman hokimi albatta <laughs> shayboniylar Uh -huh. ya'ni taxtdan tushyapti yoki munosib nomzod chiqmayapti poytaxtda harakatlar boshlanyapti uh har -huh. xil shu payti ashtarxoniylar hokimiyatga kelyapti eng kuchli bir klan sifatida o'sha nufuzli oila sifatida shu payti ularni yonida yalang yalangto'shbi paydo bo'lyapti ma qiziq yeah, uh -huh. qandoq qilib o'sha tumandan poytaxtga yetib kelgan bu endi u davr uchun oson narsa emas va undan keyin baliqga boryapti mansab zina poyasidan ya'ni juda tez ko'tarilyapti hop manda shunaqa savol tug'ildiki bu juda judayam o'rinli masalani ko'tardingizda manbalarda juda yam bu haqida ma'lumot kam boyagi siyosiyda keng miqyosda ko'tarilish nadir muhammad davrida ko'rinadi boya nadir muhammadga otaliq sifatida belgilanishda lekin sizni aytayotgan gapingizda juda ham o'rin bor qaysi ma'noda aka samarqanddagi kichik tuman hokimini bu darajaga ko'tarilib keyingi davrda ko'tarilish albatta ashtarxoniylarni birinchi vakillaridan biri bo'lgan boqimuhammad bilan bog'liqda chunki hmm. boqimuhammad to hokimiyat taxtiga kelgungacha hokimiyat taxtiga kelgungacha samarqand viloyati hokimi bo'lgan hmm. u yuqorida man a, bu voqeaga qisman izoh beraman din muhammad o'limidan keyin o'zaro ichkurishlar qirosomda kuchayib ketadida muhammad o'limidan keyin ikki aka uka boqimuhammad bilan bali muhammad, bila, muhammad amdaryodan o'tadi amudaryodan o'tib buxoroga qarab harakat qiladi uni pir muhammad kutib oladi shaybonizoda pir muhammad ochiq yuz bilan kutib olib muhammadga samarqand viloyati hokimligini beradi samarqand viloyati hokimi bo'lgan tinchlantirih uchun shekillida albatta u chunki yaxshi bu vaqtda <laughs> yana qozoq qozoqxonlarni ham ta'siri mavjud edi ularga qarshi kurash hmm. uchun ham tajriba o'sha bor degan maqsadda chunki man yuqorida bekorga aytmadim ko'pchilik shaybonizodalarni munosib ko'rilmaganligi uh -huh. endi uh, muhammadni yonida o'sha uh, faoliyatini boshlaydi yalangtosh bahodir samarqanddan boshlanadi uh -huh. albatta uni yonida janglarda uh -huh. ishtirok etadi mana yuqorida bekorga aytmadim qat'iy uh, tartib borda bugungi kun tadqiqotlar shuni ko'rsatyapti man yuqorida uh, lubarx viloyati aniq qo'shin berganligini aytdim bu qo'shin belgilangan tartibda yig'ib olinganligini ko'rsatmoqda tadqiqotlarda bekorga emas samarqand ashdarxonyiylar davridagi boshidagi keyingidagi manbalarni bir biriga qiyoslab ko'rsangiz barcha davrda olti ming kishilik qo'shin berganligini ko'ramiz olti hmm. ming kishilik bu Ola teng taqsimlangan samarqand viloyatiten teng teng taqsimlangan o'sha tumanlariga tumanlariga bu qo'shin teng taqsimlangan va o'shalar qatorida b yalangtosh bahodir ham boqi muhammadni yonida o'sha bekilangan qo'shin bilan yetib kelib janglarda ishtirok etgan va sadoqati yalang to'sh bejizga emasda to'shi yalang holatda o'sha jangga kirgan to'shiga o'sha hech qanday himoya vositasini o'sha kiymagan y qalqon kiymagan o'sha mard degan ma'noda albatta bugungi kun tili bilan aytsak yuqorida aytganingizdek mard hech narsadan o'sha qo'rqmas mard mana shu orqali o'zini o'sha ko'rsatgan muhammadni yonida yurib o'zini siyosiy javhada namoyish etgan sir ochildi qandoy qilib tez ko'tarilgani yechimi bor ekan ya'ni muhammad bilan samarqandda uchrashib qolishi qo'shin to'plab berishi va o'zini ko'rsatishi kim bilsin bir mashhur jang bor bilasiz shu safaviy qo'shinlari bog' shamolga keladi samarqandga bog' shamolda jang bo'ladi bog' muhammadxon yanchib tashlaydi ularni tabiiyki g'alaba qozonadi quvib yuboradi o'sha jangda balki yalangto'sh ham qatnashgandir bo'lishi mumkin chunki ma'lum bir qo'shinga shu paytyoq ega bo'lganku to'g'rimi qo'shin yetkazib bergan boq muhammadni yoniga kirgan demak eng birinchi yilidan faoliyati bor ekan ashtarxoniylarni birinchi yilidan boshlab faoliyatini boshlagan ekan doim faol bo'lgan ekanda albatta ayniqsa uni siyosiy javhadagi faoliyati imomqulixon bilan bog'liq hmm. imomqulixon hmm. bilan juda yam yorqin shu savol tug'ildi manda qarang baliqga otalik qilib jo'natilyapti nadir muhammadxonni yoniga <laughs> demak nadir muhammadxonni otalig'i lekin taxtga chiqishda imomqulixonni qo'llab quvvatlaydi sababi nimada buni nodir muhammadxon hali yoshroq bo'lgani u payt s sababmi asus vali muhammad hokimiyat taxtiga keldi bu vali muhammad bilan imom qulxon munosabatlariga bog'liqda qarang vali muhammad hokimiyat taxtiga bir ming olti yuz beshinchi yilda keldi kelganidan so'ng o'z navbatida siyosat yurita boshladi va biz man bekorda yuqoriga aytmadim hukmdorlarni ijobiy tomoni bor salbiy tomoni bor siyosatda yo'l qo'ygan xatolari bor o'sha hukmronligi davrida bir qancha xatolarga ham yo'l qo'ydi shunday xatolardan biri bu hokimiyat taxtiga kelganidan so'ng murosasizlikni qo'lladi ya'ni buxorodagi amaldorlar bilan murosasizlik o'tdi qaysi ma'nodaki u bir ming olti yuz beshinchi yilgacha baliqda hokim edi va o'sha hokim bo'lib yurgan davrda o'ziga sodiq bo'lgan amaldorlarni o'zi bilan birga olib kelib hokimiyatni egallagandan so'ng o'sha buxorodagi boqi muhammad davrida katta nufuzga ega bo'lgan amaldorlarni ular bilan almashtira boshladi albatta bu vali muhammadga nisbatan norozilikni asos sekinlik bilan uyg'otdi poytaxtni elitasini kadlarii albatta buni aqlli ustamonlik bilan amalga oshirmadi keskin amalga oshirgan o'sha joylari juda yam ko'p bo'ldi ayniqsa man buni bog' shamol jangidan keyingi uh, jarayonda ham o'sha ko'rsatib beraman ochib berishga şey mm -hmm. harakat uh, qilaman qilgan o'sha xatosini qarang o'sha uh, uh, ishni amalga oshiryapti natijada unga nisbatan asta sekinlik bilan norozilik boshlanyapti va bu norozi kuchlar asta sekinlik bilan samarqand viloyati hokimi imomqulixonni atrofida to'plana boshlaydi mm -hmm. endi imomqulixon bunga qarshi shaxs sifatida shakllanyapti buni qarang imom imomqulixon hatto bir ming olti yuz o'n birinchi yilda unga qarshi uh, harakatni amalga oshirgan holatda hokimiyatni egallaydi vali muhammad qarshida ov shikor bilan band bo'lgan vaqtda buxoroda hokimiyatni o'z qo'liga olishga muvaffaq bo'ladi endi mana shu jarayonda yalang yalangtovshni ham o'rni katta qaysi ma'noda vali muhammad imom imomqulixonga qarshi uh, harakatlarni amalga oshirar ekan yoki imom qulxon vali muhammad harakatlarini qaytarar ekan albatta o'zini ukasiga tayangan o'zini mm -hmm. ukasi kim edi nadir muhammad nadir muhammad kim edi baliqni hokimi baliqni hokimi bo'lgan nadir muhammad otalig'i yalangtosh bahodir uni mm yonida -hmm. yalangtosh bahodir turadi va o'z navbatida uh, imom qulxonga yalangtosh bahodir nadir muhammadni otalig'i sifatida yordam beryapti bu ham imomxulixonni uni nufuzini o'sha ohmomuxon oldida nufuzini oshihiga sababchi bo'lyapti ayniqsa bog'u shamol jangida endi man shu o'rinda bitta narsaga o'sha urg'u beraman vali muhammad o'sha qarshida hokimiyatni qo'ldan ketganligini eshitganidan so'ng eronga qochadi eronga boradida eron safaviy abbos yordamida kuch bilan keladi endi bu o'rinda ham turli xil manbalarda ba'zi manbalarda sakson ming deyiladi yo'q ayniqsa tarix muim aytadi man bunga biroz e'tiroz bildiraman chunki shu voqealarni guvohi vali muhammad yonida yurgan iskandarbek bekmunsha eron tarixchisi o'zini tarixi olamaroyi abbosiy degan asarini yozgan o'sha asarda qo'shinlar soni sakson ming kishi demaydi unda o'sha kam ekanligini o'sha ta'kidlaydi endi bu yerda o'sha tarix muhiqonida bo'rtirish borda vali muhammad eron qo'shini bilan keladida samarqandga yuradi bu vaqtda samarqandda edi imom qulixon bog'bu shamol oldida dastlab dastlab samarqanddan oldin buxoroga yurish qiladi buxoroni egallaydi imom qulixon samarqandga chekinadi ana shu vaqtda samarqandda qulixon kuch to'play boshlaydi bu vaqtda imom imomqulixonni yonida yalangtosh bahodir turadi uni qo'llab quvvatlaydi har tomonlama va ikki o'rtada hal qiluvchi jangga harakat boshlanadi endi bu yerda bir nechta omil bor man yuqorida aytdim vali muhammadni xatosi ham bor bu yerda qaysi ma'nodaki buxoro taxtini egallaganidan so'ng vali muhammad o'ziga nisbatan xoinlik qilganlarni keskin jazolay boshlaydi ya'ni vali muhammad eronga qochib ketdi eronga qochib ketgandan keyin imom qulxon buxoro taxtini egallaydi o'zini qo'llab quvvatlovchilari undan tashqari vali muhammadni qo'llab quvvatlovchilari ham endi baribir imom qulxon tomonga o'tishga o'sha to'g'ri keladi vali muhammad keldi deydi iskandarbek iskandarbekmunshu yozadi kelganidan keyin o'sha boshqa sabab majbur bo'lgan sabablar bilan ham imomxulxon tomonga o'tgan hammani qilichdan o'tkaza boshladi deydi oqibatda ular oldida deydi ikkita yo'l bor edi deydi bu qo'pol vali muhammadni xatosi bo'ldi deydi natijada ular oldida bitta yo'l qoldirdi deydi to'g'ri imom qulxonni oldiga borish va hammasi u tomonga o'tib ketdi deydi nozik siyosatchi bo'lmagan ekanda albatta aqlli o'sha qaror o'sha tashlamaganligini buo'ha ko'rsatib beradi va natijada imom imomqulixon bilan endi buxoroda yana kuch to'plagan vali muhammad samarqandga yuradi u yerda imom imomqulixon va uni qo'llab turuvchi yalangtosh bahodir va ular birgalikda endi bu yerda man yalangtoshbahodir haqida gapirayotganim uchun uni o'sha ko'rsatyapman o'sha jarayonda ya'ni boshqa amirlar ham bo'lgan boshqa amirlar ham bo'lgan lekin bu yerda yalangtoshbahodirni alohida 'sshu mavzu bo'lgani uchun ko'rsatyapman ikki o'rtada bog' shamol oldida jang bo'ladi va bu bog' shamolda bo'lgan jangda vali muhammad mag'lubiyatga uchraydi ana shu jangda yalangtosh bahodir ham o'zini jasurligini haqiqiy sarkarda ekanligini ham o'sha yana bir marta isbotlaydi albatta yirik o'sha uh, imomqulxonni qo'llovchi uh, g'alabalardan hamga erishadi va bu omil yalangtosh bahodirni um, imomqulixon oldida uh, nufuzini ko'taradi hmm. va imomqulixon bir ming olti yuz o'n birinchi yilda hokimiyat taxtini egallagandan so'ng yalangtosh bahodirni siyosiy faoliyatiga yangi eshiklar ochib beradi yangi eshik ochiladi mm -hmm. endi mana shu davrda o'zini ishonchiini qozongan qo'llab quvvatlagan yalangtosh bahodirni imom imom imomqulxon e'tibor bering samarqand viloyatiga hokim qilib tayinlaydi mm -hmm. endi shu o'rinda aytish kerak nimaga samarqand nega samarqand albatta buni sababi bor nadir muhammad anchayin o'zini tiklab olgan otaliqsiz viloyatni balqni boshqara oladigan mm -hmm. darajada mm -hmm. samarqand viloyatini beradi nega samarqand sababi bu vaqtda mamlakat boshqaruvida buxoro poytaxt bo'lsa buxorodan keyingi o'rinda baliq va bu orada samarqand turardi ya'ni katta hududi jihatidan iqtisodiy jihatdan harbiy jihatdan endi buni o'sha keltirib beramiz birinchidan uh, samarqand o'sha vaqtdagi ma'muriy tuzilishiga nazar tashlaydigan bo'lsak bugungidan farq qilgan mm. bu yog'i baliq bilan chegaradosh bo'lgan samarqand viloyati uyog'i xo'jand bilan ya'ni mm. hozirgi o'ritepa tojikiston hududiga qarashli uh, buyog'i o'sha hozirgi jizzax viloyati sirdaryo o'sha viloyati hududlari ya'ni hozirgi oh, samarqand emas kattaroq hudud nazarda tutilib hudud jihatdan o'sha katta bo'lgan va o'z navbatida yuqorida aytganimdek harbiy jihatdan ham mamlakatni tayanchi bo'lgan qo'shinni katta qismini bergan yuqorida aytib o'tdim so'nggi tadqiqotlar ko'rsatyapti samarqand viloyati olti ming kishilik qo'shin bergan harbiy harakat yuzaga kelsa olti ming kishilik bilan ishtirok etgan endi ashtarxonilarni umumiy qo'shini oltmish ming o'n foizini oltmish ming albatta endi o'ylab ko'raylik baliqda o'ndan oshiq viloyat bor o'z navbatida bu yerda yana turibdi nasaf viloyati turibdi nasaf qarshi u yoqda o'sha farg'ona turibdi u yoqda toshkent turibdi turkiston turibdi buxoroni o'zi turibdi o'shalar bilan hisoblaydigan bo'lsak bir o'ylab ko'ring agar o'sha bo'lib bo'liboradigan bo'lsak eng salmoqli eng ko'p o'sha qo'shinni samarqand beryapti <coughs> va yana bir omil bor bi bi bu yerda bu qo'shinni berishni o'zi emas birinchidan odam odamdan tashqari har viloyat <coughs> hokimlar o'sha odamga yetarlicha qurol yaroq qurol yaroq berish kerak va o'z navbatida uni ozuqasini ham o'sha dastlabki o'sha qismini ta'minlab berish kerak bu ham o'sha katta o'sha omil yeah. yana bir narsani shu o'rinda aytib o'tishim kerak ko'pchiliklar ko'pchilik bilmaydi bu davrda ko'proq qilich kamonlar bilan urushganligi haqida o'sha aytadi yo'q aksincha bu davrda zamonaviy qurollar bo'lgan to'p to'fanglar bo'lgan mm -hmm. va o'z navbatida qo'shin tarkibida to'fanglar hozirgi til bilan aytadigan bo'lsak miltiq bilan qurollangan qo'shin bo'lgan va bu o'sha kush, qo'shin shu bilan qurollantirgan hatto mana abdullazizxon davrida keyingi davrda bo'lsa ham abdullazizxon davrida farmon chiqariladi farmonga binoan har uh, ellik tanob yeri bo'lgan har ellik tanob yeri bo'lgan zamindor deydi qo'shin uchun bitta miltiq sotib olib bersin bitta miltiq sotib olib bersin endi o'ylab ko'ring ellik tanob yeri bo'lgan o'sha aholi qancha uncha zamindor bu degan katta biznesga yuklashdak narsa ekan albatta endi bu omillarni barchasi yoki bo'lmasa imom qulxon nomi asari borda o'sha asarni ochib o'qib qarasangiz imomqulxonni janglari haqida ketadida shunda aytadi jang de shu darajada ayniqsa viloyatini egallash haqida aytadi darvozyon viloyati o'sha qara qamal qilindi uh, atrofdan nima qo'shin o'rab oldi va qalaga nisbatan to'p to'fang otildi shu darajada de otildiki yoq tutun bo'lib ketdi ko'rinmay qoldi to'fanglar <coughs> <coughs> albatta yoki bo'lmasa shajara turk asarida ham aytadi bu endi imomqulxon davrida yalangtoshi davrni o'zi yoki ya mm -hmm. o'sha yalangtoshni keyingi davrida mana abdullazxon davrida aytadi buxoro bilan jangda aytadi buxoroni oltmish ming kishilik qo'shini bor edi deydi va bu o'sha qo'shin bilan bo'lgan jang dastlab to'fanglardan o'q ochildi hamma yoq tutun bo'lib ketdi bir birini o'sha ko'rmaydiga <laughs> ko'rmaydigan <laughs> faqat kamon qurollar <laughs> bilan emas bu davr <laughs> ya'ni primitiv emas biz o'ylaganchalik albatta manda bir savol tug'ilib qoldi endi bizni san'atda kinoda bilsangiz e bir yettinchi asrdan yigirmanchi asr boshigacha bir xil qurol bilan chiqadiku askarlar bir xil libos bir xil qurol ya'ni qilich kamon aslida qarang o'n olti o'n yettinchi asrdan keyin ancha o'zgaryapti juda yevropa darajasida bo'lmasa ham har qalay otar qurol odatiy holga aylangan ekan hatto boburda ham borku bu narsa aslida qiziq shu narsa yalang to'sh haqidagi filmda inobatga olindimikan endi har qalay hozirgi treyler bo'yicha agar mulohaza yuritadigan bo'lsak man to'fang ko'rmadim kadrda man ham ko'rmadim shunga a yai qilichlarni ko'rdim adashmasam manjanilarni ko'rdim lekin to'fangdan darak yo'q hisobga olinganmika balki shira joyiga qoldirishgandi o's hlgi spoler bo'lmasin deb endi rejissyor jahongir aka ahmedov qay darajada tarixchilar bilan maslahatlashganiga ham bog'liq bu to'g'ri u kishini ijodini bilamiz hurmat qilamiz tarixga o'zlari ham qiziqadilar lekin qay darajada tarixchilar bilan maslahatlashadi bilmadim uh -huh. bizada hamma kinochi ham maslahatlashmaydi o'zimni bilimim yetarli deb o'ylaydi yoki bir e, badiiy asar bo'lsa deylik e, badiiy asos kinoga o'shani olib o'sha asosda kinoni ishlabyorishadi lekin e, badiiy asar muallifi ham manbani yaxshi o'rganmagan bo'lishi mumkin qolaversa ashtarxoniylar davri bo'yicha mutaxassis ham uncha ko'p emas man to'g'risi uncha ko'p mutaxassis bilmayman aynan ashtarxoniylar davri bo'yicha bizada shu temuriylar ko'proq undan keyingi davrda sekin kamayib boradi keyin mana o'n to'qqizinchi asr bo'yicha juda ko'p mutaxassis shunaqa nima keyin boshqa masala yana bir fikr tug'ildi mana vali muhammadxon imom imomqulxoni kurashlari haqida juda chiroyli tasavvurga ega bo'ldik qarang bir uh, kuzenlar jangi bo'lgan ekanda amakivachchalar kurashi bo'lgan keyin manda doim savol tug'ilardi nadir muhammadxon imom qulxondan keyin hokimiyatga keladi albatta nadir muhammadxonni mavqei qanaqa bo'lgan ekan chunki manbada bor lekin umumiy bir ilmiy kitoblarda ilmiy ommabo bir bayonlarda ko'p ma'lumot keltirilmaydi ya'ni imom imomqulxon davrida faqat imom qulxon bo'lgan u o'lgandan keyin taxtga ke nadir muhammadxon kelgan shunaqa vaholanki ke, ukasi va uni taxtga ke kelishida yaqindan qo'llab quvvatlagan qo ekan demak nadir muhammadxon ham mana shu imom qulxonni uzoq davom etgan hokimiyati yillarida ancha katta mavqega ega bo'lgan inson bo'lgan albatta har qanday sharoitda bu aka uka davlat boshqaruvida bir biriga suyangan gə. ya'ni yaqin bo'lgan ekan judayam yaqin albatta judayam yaqin nadir muhammad imomqulixonni har qanday holatda o'sha qo'llagan mana qozoqlarga qarshi bo'lgan yurish bo'ladimi safaviylarga qarshi bo'lgan yurish bo'ladimi har qanday sharoitda o'sha va o'zini o'sha qo'shi bilan kelgan bunga oid manbalarda judayam ko'p ma'lumotlar borda mana keling shu haqida bittasida suhbatlashaylik bu davrda e'tiborli jihati ham bir narsaki bir jihat borki nadir muhammad bilan imom qulixon o'rtasida qilich yalanglaydigan ya'ni qilichni olib bir biri bilan urshaydigan holat bo'lmagan nizo bo'lib turgan ayrim vaqtda bu nizolar ham o'zaro murosa yo'li bilan bartaraf etilgan nadir muhammad tushungan o'sha narsani buni bitta misol bilan o'sha davr tarixchilari qiyoslaydi imom qulixon baliqga tashrif buyurdi de deyiladi matlab toi asarida tashrif buyurdi deydi nadir muhammad uni kutib oldi deydi kutib oldi arkga kirgizdi unga sovg'a salomlar berdi o'sha sovg'a salomlar orasida deydi sakkizta qul bor edi edieydi sakkizta qul o'sha qulni ketma ket terib qo'ydida deydi nadir muhammad eng oxiriga borib to'qqizinchisi bo'lib turdi deydi nim uchun sakkizta yo to'qqizta nomini o'sha aytyapman to'qqizta qildi degan ham shu yerda o'sha izoh berib ketaylik turkiylarga xos odat bu to'qqiz raqami muqaddas raqam albatta muqaddas raqami hisoblanadi to'qqiz to'qqizinchisi bo'lib turdi deydi bu bilan nimani ko'rsatyapti men sizni o'sha qulinizman kiz taxt vorisigiz emas qulingizman degan o'sha ma'noni' o'sha ko'rsatdi ya'ni unga sadoqatini ko'rsatib berdi deydi bunaqa o'sha holat ko'p yoki bo'lmasa unga <imitation> katta o'sha o'zini o'sha kattaroq holatda o'sha tutmaganligiga yana shu asarga murojaat qiladigan bo'lsak imomqulixon katta <imitation> to'y qilib berdi deydi hukmronligini dastlabki yillarida o'zini o'sha farzandlariga katta to'y qilib berdi va o'sha to'ylari to'yda nadir muhammad xizmatda bo'ldi deydi yondosha turib xizmat qilganlik bularni barchasi nimani o'sha ko'rsatadi bularni barchasi albatta nadir muhammadni ya'ni katta qilich yalonglaydigan yalong, darajada nifoq bo'lmaganligi bo'lgan o'sha o'zaro kelishmovchiliklar hal qilinganligi va unga o'sha sadoqatini ifodalashi ifo, bularni barchasi nadir muhammadni imom qulixonga hukmronligi davrida sadoqatini o'sha hmm. ko'rsatadi albatta demak hmm. aka uka boshidan yaxshi kelishib bir biriga juda bir yaxshi sodiq bo'lgan ekan birga davlatni boshqargan shu bilan birga qarang nadir muhammad ancha hushyor siyosatchi ham bo'lgan degan xulosaga kelyapman chunki to'g'ri endi <coughs> to'g'ri endi mehr qo'ygani u boshqa masala lekin bir jihati ham borda bilasiz o'tmishda taxtga o'tirgan odam paranoik bo'lib qolgan ya'ni mm -hmm. yaqinlari taxtga davo qilishi mumkin bo'lgan aka uka farzandlaridan xavfsirab yurgan manga qarshi fitna qiladi deb albatta arzimagan sabab bilan chetlashtirib yuborgan hatto o'ldirtir yuborgan qilingan mana shunaqa shubha uyg'onishiga o'rin qoldirmaydigan darajada o'zini ko'rsatgan ekan mm -hmm. <laughs> <laughs> um, <laughs> ekanda qulxon davrida albatta mana shunday qilgan bu yana bir omilni ham ko'rsatadi imom qulxon davridagi barqaror tinchlikni ta'minlashini Uh, yuqorida man bekorga aytmadim baliqda hokimlik qilayotgan shaxs albatta o'ta muhim shaxs mm -hmm. uh, ham iqtisodiy ham siyosiy jihatdan katta ahamiyatga ega ham harbiy jihatdan katta ahamiyatga ega shu nuqtai nazardan mm -hmm. abdullasxon davrida uh, qisman mamlakatda tinchlikni o'rnatilmasligini sababi ham o'shada agar o'sha davrga nazar tashlaydigan bo'lsak keyingi davrda uh, baliqda hokimlik qilayotgan ukasi subhonqulixon doimiy qo'zg'olonda bo'lib turdi unga mm -hmm. nisbatan tez tez isyonlar qilib turdi bu boshqa o'sha dushmanlarni kuchayishiga sababchi bo'ldi doim elima arab shohiylarni tez tez yurishiga ham albatta o'sha chunki hatto o'zaro kelishgan vaqtlari ham bo'ldi bu buni inkor qilib bo'lmaydi bu, bu ko'riladigan o'sha jihat ya'ni uh, boya aytganimizdek ma yuqorida o'sha aytganimizdek hukmdorlarni uh, erishgan yutuqlari bor o'z navbatida amalga oshirgan yutuqlari orasida kamchiliklari mm -hmm. ham bor yo'l uh, qo'ygan xatolari ham bor shu nuqtai nazardan endi <coughs> yalang tosh bahodirga o'sha keladigan bo'lsak mana shunday e sharoitda hokimiyat taxtiga keldi eng muhim bo'lgan samarqand viloyatini hokimi bo'ldi imomqolixon tomonidan viloyat hokimi sifatida tayinlandi hmm. va o'zini hayotini eng ko'p o'tkazgan viloyatiga hokim bo'lib ketdi sababi viloyatga bir ming olti yuz o'n ikkinchi yilda viloyat hokimi sifatida tayinlangan bo'lsa bir ming olti yuz o'ttiz ikkinchi yilgacha orada bir ikki yil tanaffus bilan o'ttiz uchinchi yildan bir ming olti yuz qirq ikkinchi yilgacha yana orada bir necha yil tanaffus bilan bir ming olti yuz qirq beshinchi yildan to o'limigacha viloyat hokimi sifatida turdi samarqand u tanaffuslar nima bilan bog'liq sababi mana bir ming olti yuz o'ttiz ikki o'ttiz uchinchi yillar oralig'ida ma'lum bir vaqt davomida viloyatga nodir mirzo devonbekga hokim qilib taladi bir ming olti yuz qirq ikkinchi yilda so'nggi davridan qirq beshinchi yilgacha bo'lgan davrda bu yalangtosh bahodir afg'oniston hozirgi afg'oniston o'sha hududiga poytaxti bo'lgan kobulga yaqin joyda kohmer degan viloyat bor o'sha yerga hokim qilib jo'natilgan endi bu nadir muhammad bilan bog'liqda biz hozir imom qulxon davri haqida suhbatlashib nadir muhammadga o'tsak o'zaro munosabatlardagidagi masala nuqtai nazaridan u yerga o'sha ketganligini ochiqlaymiz endi yalangtosh bahodir mana shu imom qulixon davrida uni yonida turib mamlakatda tinchlik o'rnatishga juda judayam katta hissa qo'shdi yuqorida man o'ziz ham ta'kidladiniz safaviylar bilan bo'lgan janglarda jasorat ko'rsatdi u yoqda qozoqlarni qozoq sultonlarini tez tez shimoldan hujumlarini o'sha qaytardi hatto bur bu orada bu bu qozoqlarga xavf solib turgan qalmoqlarga qarshi kurashda ham jasorat ko'rsatdi ularga o'sha mm -hmm. yordamga borib ayniqsa dastlab Abul, abulay sulton to'g'ri eshimxon davrida imom qulxon bilan munosabatlar yaxshi bo'lmadi lekin eshimxondan uh, keyin eshimxonni o'g'li qozoqxoni bo'lgan jahongir uh, sulton davrida imomqulxon bilan munosabatlar yaxshi bo'ldi shu davrda jo'ng'orlarga <laughs> qarshi birlashadi albatta albatta jahongirga yordamga o'sha o'rbuloq jangimidi qaysi biro'rbuloq bir ming olti yuz qirq uchinchi yilda bo'lib o'tgan o'rbuloq jangida juda katta jasorat ko'rsatdi qo'shin bilan borib asosiy jangda o'sha turdi qalmoqlarni tormor o'sha hmm. qildi bu bu juda o'sha katta hissa hissa bu harbiy jihatdan o'zini o'sha mahoratini ko'rsata oldi yalangtosh bahodir ya'ni jahongir sultonga ya'ni qozoqxoni jahongir sultonga imom imomqulixonni buyrug'iga binoan katta o'sha yordam ko'rsatdi bu yalangtosh o'sha bahodirni bu davrda o'sha qilgan ishlarini albatta mana shu jihatdan o'sha ko'rishimiz mumkin yana bir jihati bor buni viloyat hokimi sifatida amalga oshirgan ishlari ya'ni uni bu davrda ya'ni samarqand viloyatida hokim sifatida hokim bo'lib yurgan vaqtlarida qilgan ishlari shularga ham alohida to'xtalishimiz kerak imom olixon davrida qilgan ishlari salmoqli dastlab o'zini piri bo'lgan maxtum azamni nabirasi xo'ja hoshim hoshim xo'jani o'sha mahtuma azam hojim hoshimxo'ja uni o'sha piri uni o'sha bobosi maxtuma azam dai o'sha samarqanddagi dahbidda mahtuma amma azamni maqbarasiga xonaqoh qurib bergan dastlabki davrlarda viloyat hokimi bo'lib yurgan vaqtlarda keyin esa bir ming olti yuz o'n sakkizinchi yillarga to'g'ri keladi bu voqea bir ming olti yuz o'n to'qqizinchi yildan boshlab esa bugungi kungacha saqlanib qolgan dunyoga mashhur registondagi sherdor madrasasini mm. qurishni o'sha boshladi bu bu jarayonga o'sha to'xtashdan oldin yana bir jihatga urg'u ke berish kerak deb o'ylayman yalangtosh bahodirni boyliklari Uh, man ham savol beraman deb turgandim bu oylikni qayerdan orttirdi deb albatta endi de mana e'tibor bering bugungi kunda qurilishga qancha pul sarflaymiz um. o'z davrida shuncha samarqandga borgan odam ko'radida buni o'sha mahobatini uh -huh. sherdorni mahobati yonidan xarajat qilgana bunga albatta o'zini ha nima daromadidan uh -huh. tillakorni mahobatini ko'radi endi o'ylab ko'ring bir ming olti yuz o'n to'qqizinchi yildan bir ming olti yuz o'ttiz qancha yil davomida o'sha qurilyapti bu yigirma mm -hmm. e yillab vaqt ketyapti bu o'sha buncha yil davomida ustani ishlatishni ayting unga o'sha sarflanayotgan xom xomashyoga o'sha ketayotgan darom mablag'lar albatta bular o'sha katta mablag' endi man iqtisodchilarimizdan o'sha so'rardim yalangtosh bahodirda mana shu imorat uchun shu ikkita imorat uchun o'sha uh, ketgan xarajatini o'sha ishlab chiqish albatta o'sha o'sahisoblab ko'h <sic sunshine> albatta hisoblab ko'rish chunki e, o'sha duny qancha bo'lishi yozilganmi u yoqda qanaqadir raqamlar albatta bor bularni bularni o'sha ochiqlash albatta o'sha biz tarixchilarni ishi tarixchilar o'sha biz o'sha ochiqlab bersak albatta shular o'sha asosida iqtisodchilar bilan birgalikda uni o'sha o'zini qonun qoidalari bor albatta bugungi kun hisobidan <muchasabıdan> nechi million dollar pul bolbat albatta qiziq bo'ladinazari haqiqatdan ham endi mana shu omillarni barchasi yalangtosh bahodirni moddiy jihati bilan bog'liq albatta bunchalar madrasalar qurish qurilishlar amalga oshirish bundan tashqari yana bir narsani aytish kerak biz bilganimiz bular ya'ni tillakorini sherdorni mahtu azamni maqbarasini oldida xonaqo qurganligini biz manbalar orqali bilamiz shu yozilganligini lekin biz bilmagan hali bizga o'sha ma'lum bo'lmagan yoki bizni davrimizga yetib kelmagan imoratlarni ham qurgan ular ko'priklar ma maktablar a, yoki bo'lmasa hammomlar sardobalar yoki bo'lmasa karvonsaroylar ko'pchiligi buzilib ketgan shu vaqtgacha o'n yetti o'n yetti o'n sakkizinchi asr o'n yettinchi asrda o'n olti o'n yettinchi asrda yashagan bu shaxs o'ylab ko'ring oradan qancha vaqt o'tdi <laughs> va qancha o'sha urushlar bo'ldi qancha jang jadallar bo'ldi ko'pchilik madrasalar man bilaman manbalarda yozilgan endi berilgan keyingi davr manbalarida yaqin o'tmishda ohе yo'q bo'lib ketdi bular ko'pchilik shu <laughs> nuqtai nazardan endi bularni barchasi yalangtosh bahodirni modiyatiga borib taqaladi va bugungi kunda bizni o'sha qo'limizda yalangtosh bahodirni mol mulklariga oid bo'lgan qator hujjatlar bor yeah, yeah. ya'ni yalangtosh bahodirni samarqandni o'z davri mm, nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak kent degan tumani yoki shavdor degan tumanlar bor va mana shu tumanlarda katta miqdorda yer mulklari bo'lgan ito yerlari yaxshi ya'ni o'sha şey bu sotib <coughs> olingan hmm. sotib oligan hukmdor tomonidan bu shavdor offarikentdagi asosiy yerlar uh, o'zini shaxsiy hisobida sotib olingan xitoy mm tarzida -hmm. emas uh, chunki bizdagi hujjatlarda shunday ya'ni hujjatda yoziladi misol uchun yalangtosh bahodir davlatga o'sha qarashli mana bu o'sha yerni sotib oldi nodir mirzo devonbega o'sha vakil sifatida o'sha ishtirok etib o'zini boyagi pehатini yoki bo'lmasa muhrni bosdi yoki bo'lmasa samarqand xususiy yerlarni egallash taqiqlanmaganeka albatta mumkin ularda o'sha mana shunday o'sha holat ya'ni zamonamizgacha bir jihat bor hokim tayinlanyapti unga aniq belgilangan vazifalar yuklatilganda va o'sha belgilangan vazifalar qatorida uni imtiyozlari ham bo'lgan o'sha imtiyozlardan biri o'zini xususiy mulkiga o'sha egalik qilish imtiyozi majburiyatlari tariqasida esa boya aytgandek viloyatni obod saqlash o'z navbatida o'sha xalqni muhofaza qilish askar tartibotini o'z joyiga o'sha qo'yish kerakli vaqtda kerakli miqdorda askar bilan ishtirok etish uh, va o'z navbatida <coughs> viloyat xirojini to'plab markaziy hokimiyatga yuborish mm -hmm. bularni barchasi hujjatlarda keltirilgan shu o'rinda mm -hmm. man bitta narsani aytib o'tishim kerak bugungi kunda sharshunoslik institutida sharshunoslik institutida daftarlar saqlanadi hmm. asl holatda hujjatlar ham saqlanadi ayniqsa daftarlar saqlanadi bu ikki yuz sakson to'qqiz ilim mahli yaxshi biladi ikki yuz sakson to'qqiz ikki yuz to'qson to'qqiz sakkiz yuz sakson raqamlari ostida saqlanadi ana shu daftarlarda ashtarxoniylar sulolasi davrida mansabga tayinlash haqidagi manshurlar bor hmm. mana shu manshurlarda bular barchasi keltirilgan viloyat hokimi tayinlanyaptimi o'sha manshur yozilyapti hukmdor manshur bu mansabga tayinlash haqidagi hujjat o'sha hujjatda yozib qo'yiladi o viloyat hokimi tayinlanyaptimi o'sha viloyat hokimi boya aytganimdek vazifalarni bajarishi kerak o'zini o'sha imtiyozlarini bajargan holatda boyagi aytgan vazifalar hammasini bajarishi kerak yalangtosh o'sha bahodir ham imtiyoz sifatida o'zini o'sha mol mulkiga mm -hmm. mm -hmm. albatta o'sha ega bo'lgan mehnat shartnomasida bir albatta bizda ham uh, bejizga emas o'sha rasmiyatchilik ya'ni tartibsiz emasda mm -hmm. tizim uh, mavjud o'ziga xos tartibdagi tizim mavjud mana uh, to'g'ri ko'pchilik ma'lumotlar yetib kelmaganligi uchun buni to'liq ochiqlash imkoniyati ba'zida imkon bermaydi lekin mavjud bo'lgan ma'lumotlarimiz ochiqlay oladi buni bemalol mm -hmm. yana shu o'rinda qo'shimcha ham aytib ketaman mana so'nggi vaqtda bu hujjatlarni olib foydalanib tadqiqotga o'sha qo'yyapmiz hatto hukmdor hududida kengash kengashda amaldorlarga endi misol uchun viloyat hokimidan tashqari bu yerda har bir amaldorga berilganda qushbegi mansabiga berilgan otaliqqa berilgan bunaqa o'sha manshur har bir mansab tayinlanyaptimi unga manshur berilgan hatto saroydagi xizmatchigacha berilgan hujjat qilib berilgan man birgina misol Uh, mevador mevador hmm. uh, bu o'sha paytda bilamiz uh, ovqatlanish tartibi bor birinchi bu ham o'ziga xosda birinchi dasturxonga mevalar qo'yilgan mevalar mevalar qo'yilib mevalar yeyilgandan keyin yeyilgandan keyin undan keyin ovqat olib keling operitiv bo'lgan ekanda albatta buni o'sha bugungi tibbiyotlar tibbiyot o'sha xodimlari ham biladi bu o'sha qaytaga foydali biz o'ziga xos o'sha ovqatlanish tartibimizda endi bu desert boshida bo'lgan albatta oshqozonni o'sha me'yorlashtirib o'sha bu narsa ya'ni o'sha ho'l mevalar endi mana shu narsa bilan shug'ullanadigan mevador amali bo'lgan xizmatchisi hatto o'sha mevador xizmatchisiga ham manshur berilganda o'sha manshur turibdi o'sha shu manshurlar manshursxoardavriga ya'ni o'sha mansabga tayinlanyapti mana shu mevador buxorodagi shu o'sha mevani nazorat qilsin mana bu o'sha vazifalarni bajarsin deb keltirilyapti o'shanda umuman mana shunaqa tizimli o'sha tartibda bo'lgan endi boyagi masalaga yalangtosh o'sha bahodirga qaytadigan bo'lsak uni ya'ni o'sha hujjatlashtirilgan yer mulklar samarqandda bizgacha yer mulk tariqasida yetib kelgan bu juda yam o'sha katta katta o'sha tanobli yerlar qolaversa manbalarda uchraydi bu hujjati bizgacha yetib kelmagan do'konlar boshqa jihatdan aytadigan bo'lsak savdo o'sha do'konlari mavjud ekanligi haqidagi ma'lumotlar keltiriladi bu yer mulklar katta o'sha lv chorva faqat samarqand viloyatini o'zida bo'lmagan qarshi <mimic> o'z davrida nasaf viloyati deyiladi nasaf viloyatida de o'sha bo'lgan yoki bo'lmasa bir ming olti yuz qirq ikkinchi yildan qirq beshinchi yilgacha kobul oldidagi kahmerga hokim qilib jo'natildi deylik o'sha vaqtda ham nadir muhammad tomonidan mana itoqqilib berilgan yerlar bo'lgan o'sha <mimic> yerga borgandan keyin o'sha berilgan yerlar bo'lgan o'sha yerlarni ham o'sha yerlardan ham daromad olgan bu ham bu yoqda ham xambi, bu yoqda va bu o'sha daromadlarini boshqacha qilib aytadigan bo'lsak boshqa ko'pchilik o'sha e amaldorlarga o'xshab o'zini maishati uchun sarflamagan ilm uchun obodonlashtirish <imitip> uchun xalq uchun sarflagan bu ham bitta katta jasoratda har kim har bir o'sha amaldorni qo'lidan kelmaydi tarixda o'tgan shunday o'sha boy hukmdorlar bor lekin ulardan bunchalar o'sha katta narsalar o'sha yetib kelmagan to'g'ri to'g'ri ochiq oydin o'sha aytish kerak man nadir muhammadni uh, bunyodkorlik ishlari haqida aytdim birgina boya aytganimdek baliqni o'zida qurilishlar qilgan uh, qurilishlar uh, amalga oshirgan yoki bo'lmasa uh, nima baliqni o'zida o'sha daraxt ekyapti risol aydar asosiy binoyi balqda yozilyapti yoki mahmud ibn valiga aytadigan bo'lsak uchta tuman bor u aholi ketib ko'chib ko'chib ketib yerlar o'sha boya aytgan sug'orish inshootlari qarovsiz qolish hisobiga o'sha uchta tuman qishloq maqomiga tushib qolgan to'rog'i tumanni o'sha markazida endi o'sha bu hududlar qishloq maqomiga tushib qolgan markazi o'sha boshqa joyga ko'chgan lekin nadir muhammad hokimiyat taxtiga kelib o'sha yerga sug'orish inshootlarini qayta tiklatib aholini o'sha to'plaganda yana boya aytgandek tumanni markazi darajasiga ko'targan lekin <imitation> bularni hammasi aslida boshqacharoq oladigan <imitation> bo'lsak bugungi kungacha o'sha saqlanmagan <imitation> ya'ni <imitation> kichikroq kichikroqda man buni nima uchun aytyapman nadir muhammad ashtarxonizodalar ichida o'zini boyligi bilan alohida ajralib turadi nodir muhammadxon ham boy bo'lgan albatta juda katta chorvasi boyligi o'sha bo'lgan juda katta sanog'i yo'q deydi o'sha ba'zi manbalarda chorvasini endi mana shunday o'sha hukmdor nega katta imorat o'sha solmadi degan o'sha albatta savol tug'iladi agar qiyoslash joiz bo'lsa deyman yalangtosh <imst> o'sha bahodir esa o'zini o'sha mablag'laridan o'sha bu narsani qurdi ya'ni katta o'sha boylikni osha sarflashni o'zi ham bo'lmaydi ba'zi vaqtda bunaqa o'sha katta imorat o'sha qurish uchun katta mablag' kerak bo'lyapti buni o'sha sarflash kerak buni o'sha amalga oshirish kerak bu ham uni o'sha bir jasorati xalqimiz <imst> davlatimiz <imst> oldida bugungi kunda o'sha bizga meros qoldirganini ko'rsatadi xizmatlari anchagina ekan va man bilganim nadir muhammadxon bilan yalangto'shbiyni afg'onistondanchi yerlar qolib ketibdi avlodlari bo'lsa bir sutka berib ko'rish kerak haqiqatdan ham yana bir omil bor buni ham aytishim joiz deb bilaman imom qulixon davrida bu nadir muhammadni nufuzini oshirganligini ham ko'rsatadi unga otaliq unvonini berganligi otaliq unvonini berganligi ashtarxoniylar sulolasi davlat boshqaruviga nazar tashlaydigan bo'lsak otaliq unvoni eng yirik unvonlardan biri hisoblangan eng yirik uni imtiyozi juda yam katta bo'lgan chunonchi o'sha asarda bahrulla asror asarida keltiriladi yalangtosh bahodirga berilganidan so'ng o'sha otaliq unvoni o'sha berildi deyiladigan bo'lsa unga o'sha uh, otaliq unvoni berilishi hisobiga u xazinadan izohsiz uh, mablag' olish vakolatiga mm -hmm. ham ega bo'ldi deyiladi uh, bu ham o'sha uni ko'rsatib beradi yoki yana bir omil bor bu uh, hujjatlar natijasida ancha aniqlandi sulola davriga oid bo'lgan bir nechta otaliq uh, unvoniga tayinlash manshurlari borda o'sha manshurlarni ochib qaraydigan bo'lsangiz endi yani bizga ochib qaraydigan bo'lsangiz ichida otaliq unvoni berilyapti va uni o'sha ostida yana bir jumla o'sha otaliqga sardori sipoh unvoni ham berilsin bugungi kunda nima deymiz biz general deymizu hmm. ya'ni o'sha qo'shinda qo'mondn otaliqqa qo'shib berilgan albatta shunaqa unvon o'sha berilyapti bir nechta manshurlarda keltirilyapti mana shu narsa demak otaliqga mana shunaqa unvon ham berilgan ya'ni qo'shinni boshqaruvchi bu boshqa jarayonda ham ko'zga tashlanadi ya'ni asosiy yuborilayotgan janglarga yalangtosh bahodir boshchi etib qo'shinni sardori etib yuborilyapti o'z davrida sardori qo'shin sardori <coughs> Sh -sh shu ham o'sha bu narsani ko'rsatadi bu unvonni olishni o'zi bo'lmagan demoqchiman uh, yalangtoshbahodiraga esa bu unvon o'sha imomqulxon davrida taqdim qilingan unvon ketidan unvon olgan ekanda qoyil qolish kerak jasoratlari uh, yeah. uchun manimcha o'sha arziyda shans um. imomqulixon davrini gaplashdik boyagi masalaga keldik nimaga nodir muhammadxon davrida kobulga ketyapti bu manimcha ko'tarilish bo'lmasa kerak vaholanki nadir muhammadxonga hatto imom qulxondan oldin yaqin bo'lgan uni otalig'i bo'lgan aksincha ko'tarilishi kerak edi lavozim mm -hmm. boyagi eng muhim bo'lgan samarqand e, katta viloyatidan olinib viloyat hokimidan mm -hmm. olinib kobulga chegaradosh bo'lgan kahmerga mm hokim -hmm. qilib jo'natili bir tomondan chegara hududni mustahkamligini ta'minlash e, uchun deyilishi ham mumkindir lekin nega o'sha baliq mas degan savol tug'iladi baliqga qilsang bo'lardiku chunki o'sha kaxmerdan baliq orqali bos albatta shunaqa savollar ham uyg'onadida juda yam o'rinli endi bunga sabab nadir muhammad bilan munosabatlar manbalarda bu haqida ko'p axborotlar keltirilgan nadir muhammad hokimiyat taxtiga kelganidan so'ng endi uzoq yil baliqda hkunolik qildi baliqni o'ziga xos boshqaruvi o'sha o'rnatdi ya'ni qaysi ma'nodagi atrofida amaldorlar to'pladi o'ziga sodiq amaldorlar qo'lluvchi amaldorlar to'pladi va buxoroga kelganidan so'ng u ham xuddi vali muhammadga o'xshab asta sekinlik bilan siyosatni yurita boshladi ya'ni endi imom imomqulixon davrida juda ko'p imtiyoz boyagi silola vakili bo'lmagan viloyat hokimlariga berilgandi nadir muhammad kelganidan so'ng endi buni o'zgartirish tartibiga o'tdi o'zini nufuzini albatta har bir kelgan hukmdor bu tabiiy omilda mustahkamlash kerak viloyat hokimiga e, uh, hukmdor bo'ldimi o'zini o'sha nufuzini albatta mustahkamlab olish kerak buning uchun esa avvalo o'ziga ishonchli bo'lgan shaxslarni o'zini siyosatini qo'llovchi bo'lgan o'sha shaxslarni qo'llab e, mansablarga o'sha chiqarish kerak e, kezi kelganda o'ziga eng yaqinlarini baribir olib keladi buxoroga kelgandan so'ng asl sekinlik bilan u ham baliqda o'ziga yaqin bo'lgan amaldorlarni tayinlay boshlaydi bu haqida o'sha tarix muqumxoniyni ochasizmi o'z davriga oid bo'lgan o'sha asarlarni ochsangiz albatta guvohi bo'lasiz va yana bir siyosatni amalga oshirdiki bu o'zi uning olib borgan siyosatida umuman ashtarxoniylar boshqaruviga bir nazar tashlab olish kerakda hukmdorlar ikki xil siyosat yuritgan birinchisi viloyat ma'muriy boshqaruvlarda birinchisi ma'muriy boshqaruvga sulola vakili bo'lmagan shaxslarni tayinlab ma'muriy hmm. hudud viloyatlarni boshqarish ikkinchi siyosat esa o'sha viloyat e, sulola vakillarini tayinlab viloyatlarni boshqarish hmm. o'zini o'g'lini akasini tayinlab viloyatlarni boshqarish e, mana shunaqa o'sha tartibda nadir muhammad ko'proq o'zini sulola vakili bo'lgan o'g'lini o'g'illarini farzandlarini jiyanlarini e, tayinlash orqali boshqarish yo'lidan o'sha ketdi A, bu esa imom imomqulixon davrida katta nufuzga ega bo'lgan ko'pchilik amaldorlarni noroziligiga sabab bo'ldi buni yana bir jihat bilan izohlash kerak nadir muhammad bu siyosatini biroz keskin tarzda ham olib bordi olib borgan taqdirda ham sekinlik bilan emas keskin o'sha olib borgan holati bor <coughs> mana shu jihati ham borda buni agar keskin olib bormaganda edi balki ijobiy natijaga ham erishgan bo'lishi mumkin edi xuddi subxon qulixon davriga o'xshab qiyosladimda subhon qulixon davrida dastlab birinchi o'g'illarini o'sha tayinlash jarayoni sekinlik bilan amalga oshirdi o'zini samarasini bermagandan keyin uni bo'shatib o'sha boshqa amaldorlarni tayinlash tayinlashsha holatlari ham ko'zga tashlanadida va bu bilan ayrim natijalarga ham erisha oldi qulixon buni endi shu subxon qulixon mavzusida alohida manimcha sha suhbat qilgan ma'qulroq endi nadir muhammad mana shu ishni amalga oshirdi shu nuqtai nazardan ko'pchilik viloyat hokimlarida unga nisbatan norozilik boshlandi xususan u yalangtosh bahodirni samarqand viloyati hokimligidan olib kaxmertga hokim qilib jo'natdi kobil yaqindagi albatta bu uning siyosiy faoliyatida biroz bo'lsada orqaga ketish jarayonini o'sha keltirib chiqardi endi mana shu omillar nadir muhammadga nisbatan qarshi uh, kuchlarga qo'shilishiga kuş sababchi bo'ldi va bu kuchlar uh, abdullaazizxonni qo'llab quvvatlay boshladi o'g'li ya'ni Halbuki, nadir muhammad va nadir -hmm. muhammadni ham hukmronligi uzoq davom etmadi bir ming olti yuz qirq beshinchi yilda bilamiz nadir muhammadga qarshi abdullaaziz xon boshchiligida siyonochi ko'tarildi mana shu jarayonda abdulaazizxonni qo'llab quvvatlagan shaxslardan biri yalangtosh bahodir bo'ldi mm -hmm. va yalangtosh bahodir abdullasxon bir ming olti yuz qirq beshinchi yilda hokimiyat taxtiga kelganidan so'ng oldingi nufuzlarni ya'na o'sha qayta tikladi ya'ni samarqand viloyati o'sha hokimi va o'z navbatida otaliq yalangtosh bahodir o'sha otaliq uni abdullasxon davridagi nufuzi juda yam keskin ortdi siyosiy doiradagi karyerasi deymiz o'sha hozirgi til bilan aytadigan bo'lsak u payt uchun veteran edida nechi o'n yillik faoliyati bor malakasi ham juda yuqori yoshi ham bir yetmishlarga borib qolgan bo'lsa kerak agar siz bergan tug'ilgan yilirdan kelib chiqsak albatta oltmishdan oshib v o'sha jarayonga ucytishga yi chunki abdullazizxon bir ming olti yuz qirq beshinchi yilda hokimiyat taxtiga kelgan bo'lsa u bilan o'n yil abdullasxonni yonida uni o'sha boshqaruvida o'sha ishtirok etdi bu shaxs buni yana bir jihat bilan ham qiyoslash mumkinda abdulla bahodir yalang toshda abdullasxon davrida katta nufuzga ega ekanligini tarixiy elchi nizomshoh asarida bunga bir voqea keltiradi shu voqeani aytib bermoqchiman shundayki bir ming olti yuz qirq beshinchi yilda taxtdan ajralgan nadir muhammad kobilga balxga ketadi Hmm. baliqga boradida abdulla azizxonga qarshi kurash uchun qo'shin to'playdi lekin uh, buni to'liq o'z qo'li bilan amalga oshira olmasligini anglaydida o'ziga ittifoqchi sifatida belgilagan uh, hindistondagi boburiylardan yordam so'raydi hmm. bu paytda hindistonda shohjahon hmm. hukmronlik qilagan kular, qilayotgandi shohjahon ikki o'g'li uh, o'g'illari boshchiligidagi qo'shin jo'natadi bu baliqga qarab harakat qiladi uni kutib olish uchun esa uh, ibrohim sulton boshchiligidagi qo'shini nadir muhammad jo'natadi baliqda kutib olinglar kelayotgan qo'shinni uh, deb lekin ular shojahonni o'g'illari nadir muhammad qo'shin qo'l boyagi o'g'lini asir olib nadir muhammad tomonga o'sha boradida nadir muhammad balqdan qochishga majbur boladi balqni egallab ladi yordam uchun kelgan qo'shin aslida baliqni egallash uchun kelgan edi va mana shu jarayondan boshlab shu vaqtdan boshlab nadir muhammad eronga qochadi eron o'sha kuchlar yordamida baliqni egallash uchun qayta qayta harakat qiladi va bu orada abdullazizxon ham qarab o'tirmaydi ya'ni u ham baliqni egallashga harakat qilishga kirishadi va mana shu jarayonda abdullazizxonga yalangtosh bahodir yordam beradi balqni egallash uchun va bu janglarni eng o'sha kattasi bir ming olti yuz qirq sakkiz qirq to'qqizinchi yillarda sodir bo'ladi va mana shu jangda endi bir tomondan baliqda qolgan qo'shinga nadir muhammad bostirib boryapti ikkinchi tomondan abdullazxon qo'shini bilan kelyapti abdullazxonni oldida esa yalangtosh bahodir mm. yordam beryapti yaqindan baliqni o'sha ikki tomondan qamal qilishadi va baliqdagi izodalar shohjaxon bilan bog'langan holatda baliqni nadir muhammadga tashlab ketishga ke, berishga o'sha ke qaror qilishadi nadir muhammadga topshiradi lekin abdullaazizxon boburiylarga nisbatan harbiy harakatlarni to'xtatmaydi davom ettiradi tarixiynisho quvib ketadi albatta unisha bu bilan o'sha jang davom etyapti endi ana shunday sharoitda deydi o'zlarini muhofaza qilish uchun to bu chiqib ketguncha baltdan chiqib ketguncha o'zini muhofaza qilish uchun boburiy zodalar jangni to'xtatish kerak edi deydi tarixiy elchi nizom shoh muallif tarix qipchoqiy tarix elchi tarix qipchoqiy asari muallifi xo'ja qulibek balxiy yozadiki shunday sharoitda deydi boyagi boburizodalar yalangtosh bahodirga xat yubordi sovg'a salom bilan xat yubordi va to o'sha chiqib ketgunicha jang harakatlarini to'xtatish abdullasxonga murojaat qilib to'xtatib turishda abdullasxonni o'sha ko'ndirish uchun o'sha xat yubordi deydi va yalangtosh bahodir ularni o'sha chiqib ketishini o'sha uchun abdullaazizxonni jang harakatlarini to'xtatib turishga ko'ndirdi ya'ni bu omil nimani ko'rsatadi bu omil albatta yalangtosh bahodirni abdullazizxon davrida katta nufuzga ega ekanligini hokimiyatda katta nufuzga ega ekanligini ko'rsatadi albatta chunki boyagi boburiylar ham anglab turibdi ya'ni hukmdorni bundan o'sha qaytarish uchun kimga murojaat qilish kerak kimni uh, hukmdorga ta'siri kuchli mm -hmm. kim hukmdor hukmdor kimni uh, inobatga oladi kimni fikrlarini mm -hmm. mana bu o'sha uh, omil ham um, turibdi albatta mm -hmm. bu yerda keyin mm -hmm. yana bir narsani aytish kerak bu uh, faqat shunchaki uh, yalangtoshda hukmdorni oldida o'sha aytgan gapi bilan emas uh, davlat boshqaruviga nazar tashlaydigan bo'lsak sulola davrida uh, kengashni ham o'rni bo'lgan mm -hmm. markaziy boshqaruvda kengash bo'lgan mm -hmm. kengash kengashda markaziy boshqaruvdagi o'ttiz qirq nafar amaldorlar ishtirok etgan va ana shu amaldorlar bilan masala muhokama qilgan misol uchun yurish amalga oshirilyaptimi ma, shu masala amalga oshirmoqchimi o'rtaga tashlangan o'rtaga tashlangan va o'rtaga tashlanganidan so'ng shu muhokama bo'lganda muhokamada albatta o'sha hukmdor maqbullansa boyagi amaldorlar fikrlarini aytgan o'rtada o'sha maqbullansa shu ish amalga oshirilgan agar ma'qullanmaydigan bo'lsa bu o'sha amalga oshirilmagan bu yerda o'sha amaldorlarni so'zlari ham tinglangan va yuqorida aytganimizdek yalangtosh bahodirni ana shu kengashdagi nufuzi ham yuqori ekanligini ko'rsatadi bu o'rinda demak u kengashda viloyat hokimlari ham qatnashganmi agar yalangtosh qatnashgan bo'lsa evet. albatta otaliq unvoni sifatida ha otaliq otaliqvon hisobida oatta o'zi savol tug'ilyapti manda shunaqa yirik shaxs shunaqa katta ta'sirga ega bo'lsa ham nimaga poytaxtda emas samarqandda o'tirgan chunki birinchidan nufuzi yetadi ikkinchidan unvoni ham bor lavozimi ham bor poytaxtda bir saroyda ishlasa ham bo'lardi lekin samarqandga intilgan ekanda qiziq viloyat hokimi sifatida samarqandda buni bir nechta omillari bor albatta bitta omilni bu asosiy omil deb o'sha ko'rsatib bo'lmaydi yuqorida aytganimizdek samarqandni strategik ahamiyati ikkinchisi yalangtosh bahodirni asosiy mol mulki samarqandda ekan asosiy mol mulki chunki mana bizni zamonamizgacha saqlangan hujjatlarni hammasi deyarli bir to'qson foizi deb bemalol ayta olaman o'sha samarqanddagi mol mulklariga oid bo'lgan hujjatlar sotib olyapti samarqanddagi hududlar deyarli viloyatdagi o'sha yerlarni xuddi shu tartib to'qson foizi shunaqa bo'lsa demak mol mulkini bir hisoblab chiqsa ham bo'lar ekan samarqanddagi asosiy o'sha joylar endi boya aytganimdek samarqand deganda bugungidek kichkina o'sha viloyat katta joyemas albatta o'sha katta o'sha hudud nazarda tutiladi xullas viloyatda o'tirsa ham viloyat hokimlari markazdagi amaldorlardan kam bo'lmagan bir ahamiyatga ega bo'lgan ekan Mm -hmm. albatta mm. abdulazizxon davrida bir o'n yilcha mm -hmm. eski ishida davom etib keyin vafot etadi to'g'rimi albatta yalang to'hik shu o'rinda yana bir narsani aytish kerakda viloyat hokimlari katta mol mulkka ega bo'lgan boshqa bo'lgan bu degani markazdan mustaqil siyosat yuritadi degani emas ya'ni o'sha o'zaro tizim mavjud va bu asosida markazga bo'ysungan uni o'sha buyrug'i asosida harakat qilgan mm -hmm. ko'pchilik masalalarda hatto uh, viloyatdagi amaldorlarni mansabga olish yoki o'sha bo'shatish jarayonlari ham markazdan turib uh, o'sha amalga oshirilganligi haqidagi ma'lumotlar borda mana uh, birgina misol keyingi davrda o'sha uh, bu narsa uh, o'sha ko'proq uchraydi dastur mulk asar muallifi uh, xo'ja samandar termiziy bor o'sha xo'ja samandar termiziy nasab viloyatida muxtasib lavozimda ishlaydida nasa viloyatida muxtasib lavozimda ishlaydi qarang viloyat hokimi turibdi nasa viloyatida muxtasib lavozimida endi uni ishidan deydi mani ko'pchilik dushmanlarim manga qarshi fitna uyushtirdida deydi mani ishimdan kamchilik axtarish ko'rinib markazga buxoroga xat jo'natdi xat jo'natdi va o'sha shu xat bo'yicha markazdan tekshiruvchilar kelib meni ishimni tekshirdi deydi men ishdan bo'shatishmoqchi deydi tekshiruvchilar kelib tekshirdi lekin deydi ishimda kamchilik bo'lmaganligi uchun va man o'sha bularni izohini yozganligim uchun hukmdor o'sha mani o'z mansabimda o'sha qoldirdi deydi ya'ni man aytmoqchimanki bu yerda o'ziga xos markaz bilan bog'liq o'sha tizim mavjud bo'lgan bo'lgans demak yirik amirlardan bo'lgan yalangtosh bahodirni mol mulki bizga kelgan ma'lumotlarga qaraganda albatta faqat yer yer mulkchiligi chorva chorva o'sha va boya aytganimizdek hunarmandchilik rastalari do'konlar o'shalardan iborat ekanligini o'sha ko'rishimiz mumkin endi bu mol mulkni ham o'zini maishati uchun sarflamagan bu shaxs bu o'sha mol mulkni bunyodkorlik ishlari ga o'sha sarflagan man yuqorida aytib ham o'tdik buni o'sha boshladik mahtuma azamni e, maqbarasiga xonaqoh bunyod ettirib hmm. berganligi yoki bo'lmasa o'z davrida katta mablag' talab etadigan sherdor madrasasini hmm. bunyod ettirganligi onaqsh bo'lgan dafn etilgan albatta, albatta. albatta. buni e, otasi va o'zi hmm. e, yalangtosh bahodirni otasi hmm. va o'zi maxtum azamni nabirasi xo'ja hoshimni muridlari bo'lgan o'ziga ma'naviy yetakchi sifatida bilgan xo'ja hoshimni va o'zi vafotidan keyin ham mana vafotiga ham biroz o'sha gapirib o'taylik vafotidan keyin o'sha o'zini vasiyatiga binoan o'sha kishini oyoqlariga ko'mgan ko'milgan oyoqlariga o'sha dafn etilgan bu ham u kishiga nisbatan o'sha hurmatni ma'naviy o'sha hurmatni ko'rsatadi balki yana bir jihatni ham aytish kerak uni bu kishini bu xulqi ham xulqiga ham albatta bu ta'sir o'tkazganiko'rihimizmumkin umuman mol mulki masalasida boyagi mol mulkini vaqf qilib beradi ya'ni birinchi sherdor madrasasini qurdiradi undan keyin tillakori madrasasini bunyod ettiradi tillakori madrasasi to'g'ri uni o'limidan keyin bir ming olti yuz oltmishinchi yilda o'limidan to'rt yil o'tib bunyo to'liq qurilishlari yakunlandi lekin lekin juda mahobatli ikkita madrasa bunyod etildi endi tabiiy savol tug'iladida mana madrasa qurdi endi bu madrasa nima uchun uni qanaqa qilib yuritish kerak bizda o'sha vaqtda oliy ta'lim maskani madrasa hisoblangan madrasada ta'lim ishlari amalga oshirilgan ta'lim tarbiya o'sha ta'lim berilgan va o'sha u yerda mudarrislar toliblar dars olgan albatta ularni faoliyati uchun pul kerak yalangtosh bahotir o'zini mol mulkini mana shunga sarfladi ya'ni madrasa ham qurdirdi u yerga eng yaxshi mudarrislarni jalb qilishga ko'maklashdi va o'z navbatida madrasa yurishi uchun u yerga vaqf mulkini ajratdi vaqf nima ya'ni xayriya mana shunaqa tadbirlar uchun qilinayotgan hozirgi bir ta'lim fondi xayriya fondiga o'xshagan tushuncha bu albatta ya'ni vaqf orqali ta'minlangan buni yaxshi tomoni nimadaki bu shunchaki berilgan mablag' emasda ishlab turgan biznes bugungi mm -hmm. kun tili bilan aytadigan bo'lsak ishlab turgan biznes hozir daromad keltiryapti keyin daromad keltiradi mm -hmm. va undan keyin ham daromad keltiradi va doimiy o'sha yurib turgan pul mablag'lar o'z navbatida boyagi madrasalarni faoliyati uchun asos bo'ladi bizdagi ma'lumot tarixchilardagi ma'lumotlarga qaraganda sherdor va tillakori madrasalariga ajratgan yer mulklarni miqdori o'n bir ming o'n bir ming olti yuz o'n tanobni tashkil qilgan o'n bir ming olti yuz o'n ta o'z davri uchun uh, nihoyat darajada katta uh, vaqf yoki bo'lmasa sakkizta do'konni ham xayriya qilganligi haqidagi o'sha ma'lumotlar bor endi qiyos tariqasida aytadigan bo'lsak uh, nadir uh, abdullaazizxon uh, davrida man yuqorida aytganimni o'sha qiyos keltirib beraman ellik tanob yeri bo'lgan bitta miltiq olib berishi kerak mm. endi mm. o'ylab ko'ring ellik tanob demak ellik tanob o'sha paytda miltiq endi arzongarov narsa bo'lmaganki o'sha bozorda sotilyapti o'sha arzon garov bo'lmagan narsa ellik tanob yer bo'lgan shaxs albatta yirik zamindorlardan biri bo'lgan endi yalangtosh bahodir bu madrasalar uchun qancha miqdorda vaqf ajratayotganligini qarang albatta mol mulkini katta qismini o'sha ta'limga sarflayapti bu ham bu shaxsni amalga oshirgan o'ziga xos bir ishi merosi chunki <tune> bu madrasalarda qancha shaxslar ta'lim olib o'zini o'sha munosib hissasini mm. qo'shdi o'sha o'rta asrlardagi boylar hukmdorlar amaldorlar katta mol mulkka ega bo'lganii gaplashamizku <shamdurlar> mol mulk nimadan nimani hisobidan shakllanganini doim ham gapirmaymiz ya'ni qanaqa mol mulki bo'lgan nimani hisobidan to'plagan hozir sal to'shga kelganda batafsilroq gaplashdikku s u manda savol tug'ildi o'zi buni buxgalteriyasi qanaqa yuritilgan ekan jda qiyin bo'lsa kerak deb o'ylayman albatta shunaqa savol tug'ildi endi manimcha yalangto'shbini faoliyati haqida deyarli to'liq to'xtaldik o'limi nuqtasiga kelib qoldik manimcha ancha tasavvur hosil bo'ldi bilamiz xususan o'sha tarixi muqimxoniyda ham yoziladi qiziq fakt aytilmabdi odatda ko'p e'tibor berardik bu mavzuga yalang yalangto'shbek olchin urug'idan mm -hmm. olchin urug'idan e, urug'chilik qabilachilik ahamiyatga ega bo'lgan u davrlarda bizada shundan e, bir xulosa qilamizki yalang yalangto'shbekni urug'i ham ma'lum nufuzga ega bo'lganda chunki urug' oqsoqollari ma'lum mansablarga tayinlangan u urug'larga ma'lum bir yerlar berilgan masalan e, deylik qatag'onlarga qunduz berilgan qo'ng'irotlarga termiz berilgan quramalarga baliq berilgan e, yoki mana olchinlarga lag'mon viloyati berilgan hozirgi afg'onistondagi e, mana shu urug'lar egallagan yerlariga qarab boylikka ega bo'lgan nufuzga ega bo'lgan ularni oqsoqollari saroyda ham nufuzga uh -huh. ega bo'lganda xonni qaysi tomonda o'tirish yoki qanaqa lavozimni egallash bo'yicha bir monopoliyaga ega bo'lgan qarang yalangtovsh davrida olchin urug'i ham ko'tariladida ancha olchin urug'i ham ancha ko'tariladi lekin yalang to'shni vafotidan keyin olchinlarga nisbatan qanaqadir adolatsizlik qilinadimi qanaqadir markaz bilan xullas konflikt kelib chiqadi man u davr bo'yicha mutaxassis bo'lmaganim uchun tarix muqim muqimxoniyni eslagunimcha aytyapmanda o'shanda e, olchinlarga boyot qora to'iobod degan bir shaxs rahbarlik qiladida isyon ko'taradi yetti yil davomida lag'mon viloyatini e, boshqarib e, soliq jo'natmaydi askar jo'natmaydi shunda boshqa yirik figura markazga chiqadi e i e, e, nima ashtarxoniylar davrini bir katta figurasi ham mahmud bi qatag'on mahmud bi qatag'on lag'monga yurish qilib olchinlarni qirg'in qiladi deydi boyot qorato'qsoboni ushlab qatl qilishadi va olchinlarga ham qarshi qirg'in bo'ladi va hokazo jarayondan keyin olchinlarni nufuzi tushib ketadi qo'ng'iroq qatag'onlar ko'tarilib ketadi va u mahmudbek qatag'on ham o'sha yalang toshga o'xshagan bir yirik figura sifatida ko'tariladi endi u boshqa mavzu boshqa mavzu e, manda tug'ilgan savol shundan iboratki shunaqa katta shaxs yalang yalangto'shbek shunaqa nufuzli nimaga uni vafoti bilan urug'i tushib ketdi shu darajada nufuzi qabilasini u bir o'zidan bir avlod qoldirmadimi o'zidan bir nufuzli urug'doshlar qoldirmadimi xullas o'zidan keyin ham oilasi va urug'i nufuzini ushlab qoladigan bir choralar ko'rmadimi <coughs> albatta bu o'rinda bir jihatga urg'u berish kerak yalangtosh bahodirni oilasi bizdagi ma'lumotlarga qaraganda umuman yalangtosh bahodirni bir farzandi ikki qizi bo'lgan hozirgi hujjatdagi ma'lumotlarni agar olib qaraydigan bo'lsak o'g'lini ismi boybek ikki qizini ismini biri iqlima bonu ikkinchisi esa oybibi boybek o'g'li boybek yalangtosh bahodir vafot etmasdan oldin vafot etgan Hmm. ya'ni undan olti yil oldin bir ming olti yuz elliginchi yilda vafot etgan uni qay holatda vafot etganligi hamon noma'lum faoliyati ma'lummi otasini yonida uh, bir birham bir faoliyatlar ko'rsatgan yo'q uh, ya'ni yalangtosh bahodirni o'g'li qanday faoliyat ko'rsatganligi haqidagi ma'lumotlar uh, tarixiy manbalarda uchramaydi mm -hmm. uh, aksincha uh, hujjatlarda uni sha shu farzandi bor ekanligi haqidagi axborot keltirilgan shu xuddi mana uni otasi singari ibn uh, boyxo'ja deb debtil o'sha mm -hmm. olingan singari o'sha qayd etilgan shu nuqtai nazardan o'sha biz shu farzandi borligini bilamiz balki o'sha kasallik tufayli vafot etgandir bu ham yuqorida aytganingizdek juda o'sha qiziq keyingi tadqiqotlar yana ham o'sha chuqur izlanishlar albatta bunga o'sha javob ham o'sha balki topilar buni o'sha harakatini o'sha albatta o'sha qilinadi endi uni ikkita qizini taqdiri nima bo'ldi ikkita qizi ikkita qizi bu otasidan keyingi davrda ham yashadi Uh, iqlima bonu uh, oy bilan oybibiylar yalangtosh bahodirni piri bo'lgan xo'ja hoshimni man yuqorida aytgan mahmud mahtuma azamni nabirasi xo'ja xoshimni o'g'illariga nikohga berilgan o'shalarga uh, nikohga berilgan va uh, ular uh, yalangtosh bahodirdan keyin o'sha vafot etishgan bugungi kunda ularda bu ikki qizini qabri bor Uh, bu qabr ham ikki qizini qabri ham mahtuma azam uh, maqbarasida joylashgan uh, umuman yalangtosh bahodirni oilasi haqidagi ma'lumotlar uh, ma'lum bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat lekin hamon uh, uh, boya aytganimdek qator savollar bor uh, mavhum bo'lgan jihatlar bor bular uh, keyingi tadqiqotlar natijasida hmm. aniqlashtirib boriladi juda <míner> qiziq holat ma'lumot kamligini o'zi qiziq chunki u davrda bilamizki bir nufuzli shaxs xoh shoh bo'lsin xoh bir amaldor bo'lsin avlodini ko'paytirishga harakat qilgan chunki <pierwsze büyük> o'zidan keyin kimgadir o'sha merosni lavozimni qoldirib ketish kerak to'g'rimi kapitalni boshqa ka qo'lga topshirgandan ko'ra qolaversa deylik qizlari bo'lsa odatda yaxshiroq amaldorlarga uzatishga harakat qilishgan iloji bo'lsa hukmdor sulola vakillariga shahzodalarga uzatishga harakat qilishgan deylik o' shahzoda taxtga chiqsa uni qaynotasi bo'lish juda katta nufuzda qolaversa masalan boylar odatda bir necha marta uylanib ko'p farzand ko'rishgan xullas oilasini kengaytirishgan urug'doshlarini ham tortishga harakat qilishgan boshqacha Goch aytadigan bo'lsak hmm. e, mol mulkini o'sha o'zimni avlodimda e. qosin qo e kamida e, pushtimga o'sha e. yetsin e. degan ma'noda yo'q e. yalangtosh bahodirda bunaqa narsa qiziq juda qiialbatta <laughs> bu shaxsni shaxsiyatini hmm. ochib berishga ham bular hissa qo'shadi pirini o'g'illariga uzatgan qizlarini ya'ni siyosiy intrigaga bolalarini qizlarii aralashtirmayapti o'g'li lavozim egallagan egallamagan noma'lum egallasa ham hujjatlarda manbalarda aks etmaydigan darajada bir kichikroq lavozim hmm. va otasidan oldin o'tib e, ketyapti o'zi ham poytaxtga intilmay samarqandda turibdi qiziq holat ajoyib <laughs> o'rganish kerak bu ham yalangto'shni shaxsiyati haqida ham ma'lumot beradi ham o'sha zamon o'sha zamonga nimaga mos emas degan savol ham tug'ildida masalan juda ko'p amaldorlar bor qizlarini shahzodalarga uzatib o'g'illarini ko'tarib o'zini urug'ini oqsoqollarini saroyga tortib shunaqa ishlar qilishgandi shu tirikligimda bir hammasini uyli joyli qilib ketay deb yetti pushtimga yetadigan boylikni to'plab shularga berib ketay deb endi manimcha suhbat juda yaxshi bo'ldi chiroyli bo'ldi endi lekin man tushunishim bo'yicha davom ettirsa bo'ladi buni hozir bir asosiy juda ko'p yaxshi ma'lumot berilishi qatorida yangi ma'lumotlar ham berildi o'zim uchun ham yangi ma'lumotlar oldim shu bilan birga yani, o'sha e, davrga oid manbalar ko'pligini ham ko'rdikda u manbalarni endi hali nashr qilinmaganlari o'qilmagan tarjima qilinmaganlari bor qolaversa qancha hujjat bor ularni o'rgansa juda ko'p narsa chiqadi mana e, hattoki qaysi yo'nalishlarda tadqiqot qilish bo'yicha ham fikrlar tug'ildi aytaylik bir yalangto'shni boyligini bir hisoblab chiqishni o'zi bir qiziq tadqiqotchi bo'lar edi endi man e, umumiy ashtarxoniylar haqida fikr bildirmoqchiman ashtarxoniylar davri juda ham qiziq qaysi jihatdan qiziq to'g'ri e, boyagi aytganimdek ortiqcha maqtab yubormaylik zo'r bo'lgan dahshat bo'lgan deb to'g'ri unaqa global miqyosdagi o'yinchilar bo'lmagan ular e, kuchli hukmdorlar ham bo'lgan kuchsizlari ham bo'lgan e, keyin e, tashqi siyosatni yutgani ham yutqazgani ham bo'lgan shu bilan birga juda ko'p intriga bo'lgan ichki intrigalarni ham mana eshitdik aka uka bir biriga qarshi ota o'g'il bir biriga -bir qarshi yoki akalar birlashib amakivachchalarga qarshi to'g'rimi juda yam ko'pda shunaqa mm holat -hmm. masalan e, boqi muhammad bilan vali muhammaddan boshladik aka ukalar e, vali muhammadga amakivachcha bo'lgan ikkita aka uka qarshilik ko'rsatyapti imomqulixon bilan e, nadir muhammadxon keyin nadir muhammadxonni o'g'illari bir biri bilan qarshilik ko'rsatyapti kurashyapti abdulla uh -huh. abdulazizxon bilan subhonqulixon undan keyingi davrni ko'rsangiz ham masalan e, subhon subhonqulixonni o'g'li ubaydullaxon ubaydullaxon ham bir fitna tufayli o'ldirilyaptida o'ldirilgan <laughs> o'sha qushbeki bo'ladi adashmasam javshan degan jo'ng'or e, amaldor fitnada qatnashib uni o'ldirib yuboradi keyin javshanni ham o'ldirib yuborishadi o'zini ham o'rniga <laughs> abdullabiy juda yam tayinlanadi undan keyin undan keyingi mana abulfayzxon va uni o'g'li abdul abdulmo'minxon sher'ozixon uh, va boshqa kichkina o'g'illari hammasi qotillik qurbonida qancha uh, kurash intriga uh, yoki oddiy misol boya endi ko'p tilga oldik tarix muqumxoniyni ham aytib o'tay tarixi muqimxoniy yusufjon munshi tomonidan baliq hokimi muqimxonga bag'ishlab yozilgan muqumxon khan, subhonquxo nevarasi iskandarxonni o'g'li uh, nima maqsadda yozilgan balx hukmdori juda ham nufuzli bo'ladi va katta ehtimol bilan taxtga chiqadi deb unga bag'ishlab kitob yozishni boshlagan baliqdagi voqealar umuman o'sha davr haqida yozganda lekin bir ming yetti yuz yettinchi yilda muqimxon ham o'ldirilganda ya'ni taxtga chiqmay qolgan asar ham shu nuqtada to'xtaganda ikkinchi qismi yozilmay qolgan ha ikkinchi qismi qolib ketgan ya'ni juda judayam qiziq agar kino qilaman desa bir taxtlar o'yiniga o'xshagan aka ukaga qarshi deylik boburiylarni yordamga chaqirsa boburiylar <laughs> aksincha baliqni egallab qo'yadi shunga o'xshagan qiziqarli syujetlar <laughs> juda ko'p chiqadi man bu o'rinda <laughs> yana bir <laughs> narsani aytaman mana yuqorida <laughs> haqiqatdan ham to'g'ri aytdingiz ubaydulla nomani asarini o'qisangiz ubaydullaxon davriga oid bu o'rinda ubaydullaxonni onasi uni o'sha rafiqasini siyosiy jarayonlardagi o'rni ham ochib beradi ayollar roli juda yam o'sha to'g'ri aytdingiz ularni o'zaro munosabatlarini bir chiroyli qilib oha olib chiqib berish u yerda o'sha sadoqat vatan uchun o'sha qilingan ishlar yoki fitnalar ulardan osha yiroq bo'lish masalalarini ko'rsatib beradi tariximizda mana shunaqa jarayonlar juda yam ko'p qarang mana o'ziz ham bir san'at odami sifatida bir tasavvur qilgandirsiz qanaqadir syujet chizilayotgand albatta vatan bizni tarix bu qo'shiq qo'shiq syujet ya'ni ol va ekranga shu shu ko'chir endi astarxoniylar davriga oid manimcha birinchi kino bo'lyapti yalangto'shbi bu intrigalar qay darajada ochib berilgan davr qay darajada gavdalantirilgan ko'ramiz navruz atrofi premyera bo'ladi deyapsiz umid qilamiz albatta kiramiz deb biz ham yana yana bir narsani aytishim kerak so'zim yakunida yalang to'sh bi haqida gaplashdik ashtarxoniylar davrini o'ziga xos jihati hukmdorlardan tashqari mana malikalar roli ham aytilyapti qolaversa akalar ukalar roli ham aytilyapti sulolaga mansub bo'lmagan yirik amaldorlar ham borda mana yalang yalangtoshbiy bittasi undan uh -huh. keyin nodir devonbey aytildi man aytdim mahmudbek qatag'on u ham yirik shaxs mana biz uni yana ko'proq mashrabni qatl qilgan inson sifatida bilamiz lekin uni ham faoliyati juda uzoqda uni davrida nima bo'lgan u ham shu balix viloyatida o'tirgan uni ham aslida o'rgansak ko'p qiziq narsalar chiqadi darhaqiqat zotan bizning bugungi podkast ham ham muborak ramazon kunida ham kunlarning birida ham navro'z bayram bayramida demak efirga uzatiladi youtube tarmog'iga joylanadi va bizda hozirda mavjud ma'lumotlarga ko'ra bahodir yalangtosh haqida suratga olinayotgan jahongir ahmedov va uning ijodkorlari jamoasida jamoasi tomonidan suratga olinayotgan bu filmning taqdimoti ham aynan mana shu kunlarda e'lon qilinishi kerak biz albatta tizerni ilk marotaba ko'rganimizda juda yam ruhlandik hattoki tizer menga yuborilganda qo'rqmasdan uni hattoki o'zimn o'sha kichkina tarixiy blogimga to'liq shaklda yukladim va bir soat ichida bir yuz ellikdan ortiq repostlar bo'ldi bloger nurbek aka alimov hattoki madhiyani kuylagim kelib ketdi degan bir izohlarni ham o'zini e, telegram kanalida yozdilar darhaqiqat treyler juda e, katta umidlarni berib turibdi chunki umuman boshqacha yeah yondashuv yeah, uh, qolaversa maxsus ekranlarni ishlatish texnologiyasi ilk marotaba o'zbek uh, kinematografida qo'llanilgan shaklda o'sha qadimiy manzaralarni gavdalantirish bo'yicha ancha bir uh, ishlar olib borilgani albatta tahsinga loyiq va albatta uh, tizer uh, juda yam chiroyli ya'ni uh, albatta uh, to'g'ri xolis bahoni filmni ko'rib bo'lgandan keyin beramiz lekin har qalay hozirning o'zida agar tizerdan xulosa qiladigan bo'lsak juda judayam chiroyli hattoki o'sha tizerni yakunidagi samarqandga amir temur zamonlarining barokati qaytibdi deyishyapti degan haligi jumlalar haqiqatdan ham nima deydi odamni bir jumbushga keltiradigan bir film bo'ladi degan bir umidlarni uyg'otyapti nazarimda bahodir yalangto'sh siymosiga bo'lgan qiziqish film sabab yana o'zgacha <gul> uh, bir uh, pog'onaga chiqadi bu siymoga nisbatan yoshlar orasida uh, kino ixlosmandlari orasida qiziqish uyg'onadi va o'sha uh, qiziqishlar ortidan uh, odamlar youtubega borib uh, bahodir yalang to'jdek izlashadi va tabiiyki bizning podkastga ham albatta duch kelishadi bu albatta quvonarli holat va bu bir o'ziga xos uh, nima desa bo'ladi qo'llanma vazifasini o'taydi deb -de -de umid qilamiz ustoz ajratilgan vaqt qimmatli bilimlar uchun sizga alohida rahmat biz aynan mana shu nuqtada bugungi qurultoyimizni yopiq deb e'lon qilamiz va eslatib o'taman tirikchilik nuqta uz platformasida qurultoy loyihasi ham o'zining kichkina haligi donat sahifasiga ega bo'ldi agar kamtarin mehnatimizni ijodimizni loyiq deb topsangiz albatta donat bilan bizni qo'llab quvvatlashingiz mumkin lekin an'anaga muvofiq izohlar layklar ham eng biz uchun eng zo'r motivatsiya bo'ladi barchaga rahmat salomat bo'linglar